bismillahir rohmanir rohiym xulofa roshdinlar siyratidan itmom mal vafo kitobini sharhida davom etyapmiz bugun to'rtinchi iyun ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda abu bakr roziyallohu anhuni xalifaliklarida bo'lgan ishlar haqidagi mavzularni yakunladik bugun tarjimatu umar ibnul xattob roziyallohu anhu umar ib xattob roziyallohu anhuning tarjima hollari va u kishini hayotlilarida bo'lgan eng muhim bir voqealar haqida mavzuni boshlaymiz umar ibn xattob u kishi asli kimlar nasablari umar ibn xattob ibn nufayl ibn abdul 'uzza ibn rabah ibn abdullah ibn qurd ibn rozah ibn adi ibn kab ibn luay ibn g'olib ibn fihr al adaviy al quroshiy bu kish rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan nasabda yuqoridagi kab ab degan odamda jamlanadilar ya'ni rasululloh bilan nasabda birlashadilar umar roziyallohu anhu abu bakr roziyallohu anhu ham o'dikuu siyratlar u kishini umar roziyallohu anhu hozir kab degan odamda birlashyaptilar bu to'qqizinchi dadalari bo'lyapti hozir mana qarasangiz xottob nufayl abdul abduluzzo robah uh, abdulloh qurt rozah adi kab o'sha şey kabni rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham birlashadilar umar roziyallohu anhu bilan nasabda asli hammalari bular ibrohim alayhissalom zurriyotdan tarqaganlarda ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalar atroflaridagi aksarlari va u kishini kunyalari umar roziyallohu anhuni abu hafs u kishini foruq deb laqablangan Yani, haq bilan botil o'rtasini ajratuvchi foruh deb va onalari hantama bint hishom mug'ira al, al mahzumiya umar roziyallohu anhuni onalari bu hantama bintu hishom abu jahl ibn hishomni opasi bo'lgan demak abu jahl umar roziyallohu anhuni tog'asi bo'ladi qarang rasululloh sallallohu alayhi vassallam hozir keladi mana duo qilganlarku allohim islomni umar ibn xattob yoki abu jahlni ikkalasidan biri bilan aziz qilgin deganlar demak tog'a bilan jiyan bo'lgan ekanda bular abu jahl umarni tog'asi bo'ladi umar roziyallohu anhu uni jiyani bo'lyaptilar ikkalalarida ham bir nahomat deyiladi ya'ni bir shijoat g'ayrat bo'lganda umar roziyallohu anhuda ham tog'asi manau abu jahlda ham rasululloh salalloh alayi vasallam shunig uchun shu ikkalarini birini islomni shular bilan aziz qilishlikda allohdan so'raganlar demak bu bir naslda bor narsa bo'larkanda odam haqiqatdan ham qarasa mana o'zini bir avlodiga tortadiku umar roziyallohu anhu ham mana shunaqangi avlodda bo'lgan ekanda shijoat g'ayrat unaqangi tuyg'ular ya'ni chunki mana onalari o'sha hantama bin hishom muira u yuqoridagi abu jahlni opasi bo'ladi yana bu ayol o'zi umarni onalari hantama holid ibn validni amakisini qizi bo'ladi ham chunki holid ibnul valid ibnul mug'irada holid roziyallohu anhuni nasablariga qarasak xholid ibn valid valid ki kim valid ibn mu'iro hozir umarni onalari xantama bin hisham demak holidi validni hammasini qizi bo'lyapti umar roziyallohu anhu onalari buni ham ko'ryapsizmi mana umarda bor shijoat aytdiku holidda ham bor edi aslida umarchalik bo'lmasa ham roziyallohu anhu lekin baribir bor edi o'zi nasablari ajdodlari shunaqangi bir shijoatlik g'ayratli odamlar bo'lganda mana validdalarda gapirdikku uni hamma bolalari ana shunaqangi bir uh, uni yilib yugurib xizmatini qiladigan g'ayratli shijoatlik bolalar bo'lgan validn mug'irani bolalari ya'ni holidn valid u kishini aka -ak ukalari -ak valid mu'irani o'zi ham katta bir shunday badovlat shijoatli odam bo'lgan yani. ammo kofir bo'lib o'lib ketdi endi ular mana yani holi valid umar roziyallohu anhu islomga kirdilar mana yani abu jahl ham kofir bo'lib o'lib ketdi umar roziyallohu anhu qachon tug'ilganlar bu kishi rasululloh sallallohu alayhi vassallamni melotlaridan keyin o'n uch yildan keyin tug'ilganlar yani o'n uch yosh kichkinalar rasululloh sollallohu alayhi vassallamdan shuning uchun ham mana rasululloh sallallohu alayhi vasl vahiy kelgan paytlarida payg'ambarimiz allalloh alayhi vasallamga umar roziyallohu anhu eng kuchga to'lgan yosh yigit hammani uraman yiqitaman sindiraman deb yurgan odam bo'lgan islomga kirganlarida bu kishi vahiyga vahidan oltinchi yillarda islomga kirgan bo'lsalar vahiy tushgandan keyin o'sha vaqtlarda u kishi yigirma yetti o'ttiz yosh atrofida bo'lgan deyilgan islomga kirgan vaqtlarida ya'ni eng kuchga to'lgan g'ayratga to'lgan hammani uraman yiqaman deb yurgan yoshi bo'lgan shuning uchun ham shunday qilgan ham qanchasini urib mana hozir o'tamiz siyratda u kishni hatto o'zlarini singillari kuyovlarini urgan degan gaplar ham bor eng g'ayratga to'lgan vaqti bo'lgan xullas yani rasulullohdan mana o'n uch yosh kichkinalar u kishi u kishi g'ayrat shijoat johilona qiziqqonlik ruhida katta bo'lganlar tarbiyalanib ya'ni arablar endi bolalarni shunaqa qilib katta qilganda hattoki shuning uchun nom qo'yishda arablar qarang bolalariga kalb it degan nomlarni qo'ygan yoki harb urush degan nomlarni qo'ygan eng ana shunaqangi bir jinni oldi qochdi nomlarni qo'yishgan bolalariga qullariga ke. bo'lsa xizmatkorlariga chiroyli chiroyli nomlarni qo'yishgan robah masalan najah va hokazo arablar aytishganki nusanmi ad lana biz bolalarimizni nusanmi avladana aladuvina deyishgan nusan mi avladana aduvina va nusanmi g'ulamana lana degan yoki e, shunga o'xshagan ma'nodagi gap biz farzandlarimizni dushmanimizga qarshi nomlaymiz xizmatkorlarimizni bo'lsa o'zimizni foydamizga nomlaymiz deyishgan shuning uchun ham farzandlariga juda bir yomon yomon nomlarni qo'yishgan masalan it degani kalb it, it degan nomni qo'ygan farzandlariga nima degani bu dushmanga itdek tarmashaydigan şey bola bo'lsin yoki masalan yuqorida aytganimizdek harb degan nomni qo'ygan dushmanga tinmay jang qiladigan bola bo'lsin ammo xizmatkorlariga bo'lsa chiroyli chiroyli nomlarni qo'ygan chunki xizmatkorlar endi ularni ishini qiladiku shu chiroyli nom bilan aytarib tursin degan aytmoqchi bo'lganim xullas arablarda farzandlarni yani ana shunaqangi bir shijoat qoni qaynashlik bilan katta qilish bu narsa urf bo'lgan shu uchun ham agar bir bola o'zini onasidan emib katta bo'lsa uyat bo'lgan u hammasi bolalarini sahroga berib yuborishgan inagalarga emizgani mana rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuni uchun ham sahroda emib katta bo'lganlarku u kishii ham mana halima emizgan ayol yoki suvayba mana abu jahlni cho'risi <c Risons> hammasi bolalarini sahroga berib yuborishgan bola tog'i toshni ko'rib bo'rilarni ichida yirtqichlarni ichida katta bo'lmasa u bola bo'lmaydi u degan rostdan bu narsani ta'sirini hozir biz ko'ryapmizda mana bizlarni mana hozir <laughs> katta bo'layotgan bolalarimizni qarasangiz shunday bir paxtadek yumshoq bo'lib katta bo'lyapti o'g'il bolalar bir qattiqroq gapirsangiz yig'lab uboveradi umuman qiyinchilikka chidamaydi ana shuning uchun bizda hozir islomga bunaqangi xizmat qilayotgan odamlar ham yetib chiqmayapti arablar bolalarni shunaqangi qilib katta qilgan bir chandir qilib katta qilganda qattiq bir shijoatlik ularni bir hech narsadan tap tortmaydigan qilib katta qilgan shu ham aslida bir sabab alloh taolo rasululloh allou alayhi vasallam ana shunaqa qurashni ichiga jo'natganligi mana sahobalarni ko'ryapmizku holid malidga o'xshagan sahobalar shunaqa katta bo'lgan cho'lni cho'l demaydi suvni suv demaydi mana alab hazobiga o'xshaganlari suvni ustidan ham yurib mana qarasangiz bo'lsa cho'lni o'rtasidan kesib o'tib ketyapti roq' bilan shomni o'rtasida ularni qilgan rejalarini qarang haligi tuyani qorniga suv to'ldirib og'zini qirqib tashlab tuyani yoki tuyadan ko'prik yasab bunaqa narsalarni haqiqatdan ana shu qishloqlarda katta bo'lgan urushib yiqishib katta bo'lgan bolalar <laughs> qila oladida buni mana shuning uchun ham odam farzandidan bir narsa kutsa agar farzand ayamaslik kerak o'tga cho'qqa uni tiqib yuborverish kerak agar bir narsa bo'ladi desangiz shunaqa bo'ladi allohga tavakkal qilish kerak arablar shu ko'zini yumib bolasini o'sha cho'lga berib yuborgan qanchasini bolalarini bo'ri yeb ketgan masalan u cho'lda qanchasini bolalari urushib yiqishib bolalar bilan bir korxol bo'lib qolgan tovut toshlarda lekin ana shunga chidagan ular bolalari bir 'aratli bo'ls uchun umar roziyallohu anhu ham mana shunaqa qilib umar bo'lganlar buni qarangki olloh u kishini islomga shunaqa xizmatini qildirish uchun shunaqa qilib katta qilgan shu kofirlar qo'li orqali aytamizku biz doimo g'ulom darslarida ham aytdik ollohni bir sunnati siyosati arig'ni tagida suv oqadi ya'ni usti tinjib turganga o'xshagan bilan tagidan ish ketaveradi ollohni taqdirlarida hozir mana holidn validga o'xshagan umar ibn xattobga o'xshagan zotlarni a kofirlar tarbiya qilgan ulardan shunaqa qilib erda yonmas suvdi cho'kmas qilib ollohni izni bilan maqsad esa oxiri ular islomga xizmat qilish ekan mana yoki e mana ikmau abu jahlga o'xshagan hech narsani tap tortmaydigan g'ayratli sahobalar mana abu jahl tarbiya qilgan shularni e bu ham qarang mana ikmatn abu jahl ham shu abu jahlni bolasi u ham shu umar roziyallohu anhu bilan nasabda bir yaqin bo'lyaptida tog'asini o'g'li bo'lyapti ular hammasi ana shu zurriyoti umar roziyallohu anhularni zurriyotlari shunaqa bir g'ayratli odamlar bo'lganlar islom kelgandan keyin shuning uchun ham mana tabiiyki endi o'sha johiloni tuyg'ularga o'rganib qolgan islomga qarshi eng katta muorizlardan bo'lgan u kishi ya'ni qarshi kishilardan bo'lgan umar anhu chunki eshitib ko'rmagan ular islom haqida shuning uchun bor g'ayratini islomga qarshi ishlatavergan hozir ham ko'p ana shu islomga qarshi tish tirnog'i bilan kurashayotgan odamlarni aksariga qarasangiz bir aqllilari xususan qo'shtirnoqichidagi aqllilar o'zi islom haqida eshitib ko'rmagan o'sha dadasi uni islomga nafratlik qilib katta qilgan uni millati islomga nafratlik qilib yoki o'qigan maktabi islomga nafratlik qilib katta qilgan uni shu uchun nafrat qilib yuradi burni ko'pirib islom haqida eshitsa o'rgansau unaqa fikr qilmaydi u haligi nimani aytdikku britaniyalik terrorizmga qarshi e, kurash bo'limini zobiti richard degan bir zobit ashaddiy islomga qarshi kurashadigan e odam lekin to'xtachi bir o'rganaylik islomga qarshi kurashish uchun islomni o'z o'rganish keraku birinchi qanaqa qilib yengish uchun dushmanni o'rganish kerak to'g'rimi ana shunaqa qilib o'rganib islom kirib ketib qolgan mana yani bunaqa odamlar ham xuddi shunaqa demoqchiman ya'ni umar roziyalloh anh, anhu ham ana shunaqa bo'lganlar islomga qarshi urushib yurgan lekin o'zlari bilmagan nimaga qarshi urushayotganini shu ha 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 hamma urushyapti urisish kerak ana shunaqa qilib yurganlar mana musulmonlar habashiston yeriga hijrat qilib ketgandan keyin ular fitnadan qo'rqib ya'ni musulmonlar haligi fitnadan qo'rqib degani kofirlar ularni ushlab azob beravergandan keyin iymondan fitnalagandan keyin musulmonlar habashistonga qochib ketaverganda olloh u kishiga islomni ne'mat qilib bergan umar roziyallohu anhuga endi buni albatta o'zidan o'zi bo'lib qolmagan makkada odamlar yo'qolib qolavergan ya'ni hamma qochib ketyapti bitta bitta bir kun uxlab tursak bittasi yo'q yana bir kun uxlab tursak bittasi yo'q maxfiy suratda sahobalar habasistonga qochib ketavergan bu narsadan umar roziyallohu anhu siqila boshlaganlar ko'ryapsizmi olloh iymonni qanaqa olib kiradi ya'ni biz haligi tamkin darslarda aytdikku hijrat islomga da'vat shuni bilib oling ha hijrat qilganmanma bo'laydi hozir nima qilasan baribir degan gaplarni gapirib yuradiku ba'zilar hijrat islomga bitta da'vat odamlar qochib ketavergandan keyin umar roziyallohu anhu aqlli odam bo'lganlar kofir bo'lsalar ham ya'ni bir fikr qiladigan fikr qiladigan odam bo'lganlar u kishi juda ham mana shu narsada g'amga botib o'ychan bo'lib qolgan bu bechoralar qochib ketyapti hammasi nima uchun shu darajada bu yopishib olgan bu, bu diniga bular qaytmaydi nimaga qochib ketyapti bular hammasi ko'cha kuyda yursalar odamlar tanigan bilgan odamlar yo'qolib qolyapti u kishini o'ylanib mana shundan fikr qila boshlaganlar g'amga yani, tushib odamlar avvalgidek emas keyin lekin buni tushunmaganlaridan keyin alallari kela boshlagan ya'ni hammasiga shuni muhammad sabab degan sallallohu alayhi vasallam ana shuni men o'ldirmasam bo'lmaydi degan o'tiraveramizmi qachongacha qarab hali qarasak tog'am yo'qolib qolsa haligi jiyanim yo'qolib qolsa haliga qarasa bir do'stim yo'qolib qolyapti johiliyatdagi ya'ni musulmon bo'lib sekin sekin odamlar yo'qolib qolaveryaptida qachongacha bundaq qarab o'tiramiz deganda de. shundoq qilichini ko'tarib rasulullohni o'ldiraman deb ketayotganda banu zuhra qabilasidan bitta odam yo'liga chiqib qolgan ha qayerga ey hattob degan g'azab bilan qayerga qarab ketyapsan degan ana muhammadni o'ldirmasam bo'lmaydi hammani o'rtasini fitna soldi bu odam degan ota bilan bolani ajratdi qavm qarindoshni ajratdi bizni ahmoqqa chiqardi bu odam qarindoshlar yo'q bo'lib qolyapti hammasi degan makka ho'llab qoldi o'ldiriboih kerak o'tiraveramizmima nima qilsa kıs qilsin uni qarindoshlari degan o'zi kofirlar rasulullohni bi o'ldirolmay yurishganini bir sababi allohni izni bilan qarindoshlardan qo'rqishgan lekin u marozi g'ayratini qarangda mana johiliyatda ham g'ayrati bo'lgan ey nima qilsa qilsin degan qarindoshlari o'ldiraman men degan tincjimaydi o'ldirmasak bu odamni fitna de to'xtamaydi degan e, ko'ryapsizmi islom kelgandan keyin shunday bo'lar ekan odamlar shu qissalarni eshitadi o'qiydi lekin uni hayotiga islom kirsa shunaqa bo'lsa chidolmaydi a sen masalan namozga kirganingdan keyin otang tabiiyki senga qarshi kurashadi yig'ishtir vahobiyligini deydi ayol kishi hisobga kirsa tabiiyki ota onasi unga qarshi kurashadi yig'ishtir vahobiyligini boshimga balo qo'yasan deydi tabiiyki ota bilan bola o'rtasida qiz bilan ona o'rtasida janjal chiqadi ayni shu narsani ayb qilgan kofirlar rasululoh sallallohu alayhi vasallamga ham hammani o'rtasiga fitna solding sen fitnachi degan tuppa tuzuk yashab yurgundik makkada lekin haq kelgandan keyin shunday bo'larkanda endi iloji yo'q biz xohlaylik xohlamayki shunaqa bo'ladi haq shuning uchun ham furqon deyiladi ajratadi odamlarni biz uni xohlamaymiz lekin iloji yo'q uni shayton xohlaydi shayton ajratadi sizni yo'lingizdan qaytarish uchun ota onangizni qarim qaridoshingiz millat mahalla kuydi sizga qarshi ishlayveradi tabiiyki keyin o'rtada ana shunaqa kelishmovchiliklar chiqadi shunaqa deyayotganda xullas haligi odam aytgan baz odam senga men uh bir undan ham boshqa ishni aytay sen o'zingni qarindoshlaringni bila ol degan u odam musulmon bo'lgan deyilgan lekin shu bir o'zini islomini maxfiy tutib o'sha yerda rasululloh sallalloh alayhi vasallamdan mana umar roziyallohu anhuni bunaqangi bir nimasini e, zararini daf qilib qolgan allohni izni bilan sen o'zingnikini bil degan muhammadni qo'y ko'ryapsizmi mana shunaqa paytda inson o'ziga xatardan qo'rqsa o'zini xuddiki dindormasdek qilib ko'rsatib dinni himoya qilishi joiz ko'p odamlar mana shu siyosatni tushunmaydi hozir siz xuddiki dinni himoya qilsangiz faqat dindor bo'lib chiqib himoya qilishingiz kerak ey nodon sen faqat dindor bo'lib chiqib himoya qilsang himoya qilolmaysanda dinni o'shanaqa vaziyatda o'zingizni dinsiz qilib ko'rsatib himoya qilishingiz ham mumkin misol uchun haligi mo'minu ali fir'avnni qissasida ham o'tdik biz Akuyilar, adyan, firavun, a qo'yinglar mo'soni degan fir'avnlarga qarab aytgan mo'min bo'lgan fir'avn xondonidagi haligi kishi ha kazzob bo'lsa o'zini boshiga yetadi rostgo'y bo'lsachi sizlarga bir balo kelib qolmasin deyapmanda men degan ko'ryapsizmi o'zini dinsiz qilib ko'rsatyapti fir'avnga tobe qilib ko'rsatyaptida muso alayhissalomni kazzob bo'lsa deyapti aslida bu aytilishi ham bir qo'rqinchli gap kofir bo'lib qoladi odam lekin endi himoya qilish uchun shunaqa deyaptida endi muso alayhissalomni himoya qilish uchun shunaqa degan ha kazzob bo'lsa falihi kaziban degan kazzob bo'lsa boshiga yetadi o'zi kazzobligi degan lekin shunaqa qilib himoya qilgan muso alayhissalomni Aleyhi olloh shuni maqtab keltirgan qur'onda mana bu yerda ham hozir bu odam xuddi shunaqa qilgan o'zini dinini yashirib umar men ham boshimni uzib tashlamasin deb o'zini xuddiki kofirdek tutib qo'y muhammadni sen o'zingni bil degan o'zingni qavmi de qarindoshingni hozir mana shundan kelib chiqib aytyapmiz bir odam chiqib masalan e, musulmonlarni himoya qilish uchun qonunlar bilan himoya qilsa dunyoviy qonunlar bilan ey sen kofir bo'lding qonunni umuman gapirmasling kerak edi e, sen shariat bilan gapirishing kerak edi kallasi yo'q odamlar shunaqa deydida de. qanaqa qilib shariat bilan gapirib u yerda ho siz musulmoni himoya qila olasiz kim sizni aytganingizni qiladi shariat bilan gapirgan taqdiringizda ham iloji yo'q shunda o'zigizni qalbingizda bu narsani siz e'tiqod qilmasligingizni qalbingizga jo qilib o'sha mana qonuning bo'yicha unday qilma yoki o'zizni xuddiki men asli bular tarafdori emasman deb ham tutaverasiz masalan haligi imomni aytdikku ko'pchilik tushunmadi u kishini siyosatini mana tashqariga chiqib ketdi ko'rdingiz tuppa tuzuk odam e menga asli unaqangi tashqarida o'tirib olgan davatchilar ham yoki unaqangi men deydi xalifalik qilishlik degan narsalarni ham xohlamayman deb gapirdi masalan ha chiqib olib endi shuni takfir qilish kerakmi nima chunki mana kofir bo'ldi shunaqa demadi unday deyish kerak edi unday deb ish qilib bo'larmidi ham o'sha yerda ha shunday demaganiga hali shuncha qildi qarang to'g'rimi hali hech bir islomiy to'laqonli ravishda gapirmasdan shunchaki bir ularga o'zini moyil qilib gapirganiga shuncha qildi endi siz istagandek qilib islomiy qilib gapirsa nimalar bo'lib ketadi tasavvur qilyapsizmi shuning uchun bu siyosatni tushunib olish kerak bu yerda hozir mana xullas maqsad o'sha kishi shunaqa qilib rasululloh alayhi vasallamni himoya qilganlar l ha kimga pishing qilyapsan degan sen ham sobiy bo'ldingmi qaytdingmi dingdan degan umar unga qarab aytganki sen o'zingni kuyoving bilan singlingni bil degan o'zingni kuyoving bilan singlingni yig'ishtirib ol ular o'zi islomga kirib yuribdiku degan 'sha muhammadga ergashib yuribdi degan bu narsa umarni jahlini chiqarib yuborgan shundoq bu tomonga qarab burilib ketgan keyi mana ko'ryapsizmi qarang burvorni g'azabini sekin borib eshigida poylab kuzatgan endi bu qissalarni bir narsaga tan berib ketaylik zaif bu qissa aslida umar roziyallohu anhu mana hozir umarsinglisini kelib urgani yoki kuyovini kelib urganligi zaif qissa aslida lekin endi tarixda ulamolar saif zaiflikni shart qilmaydi qissa ibrat tarzida rivoyat qilinaveradi xullas eshigiga kelib poylagan ichkarida kuyovi singlisi hobbab hobbob ularga qur'on o'qib berib o'tirgan bo'lgan endi u vaqtlarda hijob yo'q bo'lganda hamma bir biriga kirib chiqib yuravergan makka davri islomda hali unaqa ahkomlar tushmagan hobbob o'tirib umarni singlisi bilan kuyoviga qur'on o'qib bergan umar sekin eshikdan poylab haligi g'uldir g'uldurni eshitib eshikni bosib kirgan nima bu shivir shivir degan nima o'qiotgandilar -ok. hobbab birdan yashirinib olib bir joyga kirib ketgan yashirishgan o'zlarini islomini ular keyin oxiri urgan kuyovini kuyovni urgandan keyin mana ma'lum hammamiz bilamiz singlisi himoya qilib nima deysan deb jasorat ko'rsatdi o'sha yerda umar umarni singliideydiqarang islomga kirdik biz degan kuyovi ham aytgan islomga kirdik biz degan umar roziyallohu anhu birdan o'zgargan shu yerda singlisini unaqa qilib urib yuzini qonatib kuyovini urib yuzini qonatib yotganligini yig'lab o'tirganini ko'rgan holida birdan ko'ngli yumshab ketgan iymon olloh ana shunaqa qilib beradi insonga ya'ni kerak bo'lsa bir xatoliklar bilan iymonga kirgizib qo'yadi tushunyapsizmi olloh odamni iymonga kirgizaman desa kerak bo'lsa bir xatoliklar bilan kerak bo'lsa gunoh bilan iymon kirgizib qo'yadi shaytonni burnini yerga ish qilib qo'yadi shunaqa qilib hozir mana xatoliklar singlisini urib yuzini qonatib nima qilyapsan deb bosib kirib uyga lekin shu bilan bizilla islomga kirgizib qo'ygan alloh taolo toha surasini o'qiyotgan bo'lgan deyilgan qani ana g'uldir g'uldir <laughs> qilayotgan <laughs> narsang menga ko'rsat <laughs> degan <laughs> singlisi aytgan yuvinib kelib borib sen kofirsan ushlashing mumkin emas buni degan musaf sahifani ya'ni qur'onni sahifasini borib yuvinib kelib keyin o'qiganlar birdan ko'ngli yumshab o'zgargan qur'onni gaplarini eshitib vokeyi man hobbob chiqib u yerda tushuntirib bergan ularga rasululloh sallohu alayhi vasallam uni haqiga duo qilayotganliklarini aytgan yanada ko'ngili yumshagan umarni rasululloh seni duo qilayotgundilar umar yoki abu jahl bilan islomni quvvatla deb seni duo qilayotgandilar shu tasdig'ini topadi shekilli deb umarni ko'nglini yumshatgan qarabsizki keyin shundan keyin u kishi rasulullohni oldiga dori arqomni nimasiga hovlisiga borib arqoma o'sha yerda iymon keltirgan yana eslatib o'tamiz qissa zaif bu qissa aslida lekin endi bir ibrat tarzda rivoyat qilinadi mana aytyaptilarki shunda alloh taolo u kishiga islomni ne'mat qilib bergan rasululloh sollallohu alayhi vassallamni duolarini barakotidan bi umar deganlar allohim islomni umar bilan aziz qilgin. qilginan boshqa rivoyatlarda aytdik haligi yoki abu jahl bilan yoki e boshqa bir rivoyatlarda yana bi rajulayn ilayk. shu ikkalasini senga eng suyuklisi bilan qaysi senga suyukli bo'lsa o'shasi bilan deganlar mana umar allohga suyukli bo'lgan ekanlar umarni Alloh hidoyat qildi roziyallohu anhu chunki baribir umar roziyallohu da, da mardlik bo'lgan abu jahlga o'xshagan unaqang bir pismiq odam bo'lmaganlar kofirlarni şey ichida ham shuning uchun qarasangiz shunaqngi har xili borku ba'zilari bor bir pismiq maraz shunday bir ichi qora shunaqa kofir bo'ladi nomard umar roziyallohu anhu kofir davrida ham unaqa odam bo'lmagan hamma sahobalar o'zi shu kofir davrida ham bir pismiq ichi qora shunaqangi bir odamlar bo'lmagan ular mard odamlar bo'lgan shundan keyin olloh ularni shu sabab o'zi olloh bilgan yaxshiliklar uchun hidoyat qilgan endi bir narsaga e'tibor beraylik shu yerda mana kecha tanbeh bergandikimo sharhida ham allohim azal islam bi umar ollohim islomni umar bilan aziz qilgin mana bu narsa biz avval darslarda ham tanbeh berdik bunga olloh islomni bir kishi bilan aziz qilishligi bor narsa kim haqqi bor end i rasulullohni gapidan keyin buni inkor qilishga biz ko'p haligi da'vatlarni eshitamiz u go'yoki chiroyli ko'rinadi ha, endi hamma chiroyli ko'ringan sizni qulog'ingizga yoqqan narsa u to'g'ri bo'lavermaydi shuni bilib oling ya'ni masalan bir davatlarda eshityapmiz işte aytilyaptiku bitta kofir islomga kirsa musulmonlar xursand bo'lib ketadi qayerdagi bitta g'arbdagi kattakon islomga kirsa musulmonlar xursand bo'lib ketadi u bir najasku nimasiga xursand bo'lasan o'zini qutqardi u kecha najas bo'lib yuruvdi bugun o'zini qutqardi u nima endi islom kecha xor edi bugun aziz bo'lib qoldimi degan gaplarni eshitamiz to'g'rimi bu gap <laughs> noto'g'ri kim gapirsa ham bu narsani to'g'ri tushunish kerak mayda de nima deyapti axir ah, rasululloh alayhi vasallam qarang And, u o'zi musulmon bo'lsa o'zini pok qildi u nima bo'lardi islom xori endi aziza bo'lib qoldi deyap aziz bo'lib qoladimi deyaptilarmi a yo'q aksini aytyaptilar ollohimi aizzal islama ochiq to'g'rimi qarang mana siz taassufni qo'yingda jahligiz chiqmasin masalan sizni ustozingizga yoki boshqaga bu raddiya bo'layotgan bo'lsa taassufni qo'yingda ochiq ko'z bilan qarang mana ollohimi aizzal islama bi umar nima degani allohim islomni umar bilan aziz qil bundan chiqadimiki kecha islom xor edi bugun aziz bo'ldi degan gap yo'q lekin inson bilan inson sababi bilan aziz qilar ekanmi olloh islomni u gap noto'g'ri kecha bitta najas eding o'zingnigina qutqarding sen islomga bir birtangdak foydang yo'q deganday qilib gapirish yoki musulmon kishi shunaqangi bir kattakonlar islomga kirsa xursand bo'lib ketsa uni yerga urish to'g'ri narsa emas bu nimaga xursand mana ana shu umarni islomida haqida abdulloh masud aytganlar Kana umar islomumafatham degan islom umarni islomi fath edi fath deyapti tasavvur qilyapsizmi ha islom o'z azizida, islom hech qachon xor bo'lmaydi hech kim ergashmasa ham xor emas islom to'g'ri sizni maqsadingizni tushunyapsiz, biz islom xorm emas lekin nimaga siz buni endi ko'pirtirib oiz islom xoremas degan gapni ya'ni kim islomga kirishligini islomga daxli yo'q qilib Endi yani, islom rivojiga qayerdan oldingiz bu joyini islom to'g'ri aziz hech kim iymon keltirmasa ham islom aziz va kalimatulloh hiyal olloh oyatda aytib qo'yibdi mana kalimatulloh hiyal o'zi oliy hech kim islomga kirmasa ham koinot ichida chunki yer nima butun yer kofir bo'lib ketgan taqdirda ham butun koinot musulmon taslim ollohga ya'ni lekin bu degani bildirmaydi deyapman bir odam orqalik bir odam orqali islomga quvvat kirishligini bu narsa hech qanaqa teskari emas abdulloh masud aytganlar umar fathan umarni islomni fath edi degan biz kabada namoz o'qiy olmasdik qarang mana rasululloh bo'lib turib abu bakr bo'lib turib eng ummatni afzallari mana kabada namoz o'qiy olmasdik degan umar islomga kirgandan keyin kabada namoz o'qidik degan kofirlarga urush qildi degan urdi qanchasini degan kofirlarni fath edi bu degan ko'ryapsizmi shu uchun bunaqangi qiziqarli gapga o'xshab o'zicha masalan bir tavhidga o'xshab ko'rinsada bu hamma sizni qulog'ingizni qizitgan narsa bu to'g'ri gap bo'lib ketavermaydi uni ustiga mana shunaqangi musulmonlar bugungi kunda zaif davrida mana qarang xuddiki makka davrida mana musulmonlar zaif davrda qo'ying musulmonlar kattakonlar bir xursand islomga kirsa xursand bo'lsin axir bizda islomda musulmonlarni xursand qilish degan asos bor mana biz qancha aytdik i yusuf yi qissalaridan kecha ibn kechao shahrida aytdik rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar shomdan keyin xubtonni kutib o'tirsa sahobalar yugurib tizzalarini shimalib nafaslari tiqilib keldilar sizlarga xushxabar hu bergani keldim men olloh osmon eshiklaridan bir eshikni ochib sizlar bilan maloikalarga faxrlanyapti qaranglar bandalarimni namozni tugatib farzni boshqa farzni kutib o'tiribdilar deb olloh sizlar bilan faxrlanyapti deb shuni bashorat bergani yugurib nafaslari tiqilib tizzalarini shimalib keldilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam islomda insonni bir xursand qilish va qilayotgan ishiga bir g'ayratlantirish o'zini tutgan yo'liga g'ayratlantirish bitta asos bu yo'q sen xursand bo'lma u bir najas u kecha kelgan bo'lsa bugun kecha najas bo'lgan bo'lsa bugun musulmon bo'ldi islom o'shalar orqali tarqaladi misol uchun aytaman qarang bitta masxaraboz islomga kirsa to'g'ri islom endi oldingi yo'l bir path bo'lib ketmas to'g'ri lekin umrida islom haqida eshitmagan odamlar lekin o'sha masxarabozni tanigan milliard milliard odamlarga islom haqida xabar yetib boradi masalan men tug'ilganimdan o'lgunimcha qichqirsam ham meni xabarim men tanigan odamlardan boshqaga yetib bormaydi to'g'rimi qanaqangi gapirmay qanaqa chiroyli gapirmay nima qilmay foydasi yo'q meni tanigan shu o'nta yigirmata yuzta mingta odam nariga yetib bormaydi meni gapim agar endi hozir bitta ashulachi islomga kirsin bitta aktyor islomga kirsin bir mazharaboz kerak bo'lsa islomga kirsin milliard milliard odam uni ko'rganmi mubolag'a qilmaylik million million odam ko'rganmi uni taniydimi ana shularni hammasiga islom haqida xabar yetib boradi tabiiyki shularni ichida ming minglagan islomga qiziqadi keyin e nima ekan bu islom manau odam kechagina bir nima bo'lib yurgan odam bugun tashladi kasbini mazharabozligini Sa... aktyorligini tashadi aktrisaligini tashadi qo'shiqchiligini tashadi o'sha haromxo'rligini yig'ishtirdi nima edi bu din nimaki bu din o'sha uchun bu odam tark qilib yuboryapti shunaqa narsani islomni ahkomlari shiorlarini odamlarga da'vat qilib ko'rsatib beradi mana hozir ko'ryapsiz ey yigirma yildan beri ana shunaqa o'zicha islomga da da'vat qilyapman deb yurgan da'vatchilar olimlar o'zi o'sha mingta ikki mingta odamidan nariga o'tgan yo'q da'vati kecha aktyor bo'lib yurgan odam bugun chiqib da'vat qilyapti soqol qo'yib do'ppi kiyib million odam kuzatyapti uni ko'ryapsizmi qaysi ko'z bilan siz endi qanaqangi qalb bilan inkor qila olasiz islomni olloh ana shunaqangi bir aktyor orqali aziz qilayotganligini qanaqa ilm bu buni inkor qilish ya'ni insof bilan ayting sizni yigirma yildan beri qichqirganingizni mingta ikki mingtadan oshiq odam eshitmaydi lekin mana odamni qarang million million odam eshityapti islom shu bilan aziz bo'lishidan boshqa nima edi bu yoki uni bir qo'yib olgan soqolini qarang ana shu narsa bizni millatlardan masalan soqol haqidagi bir haligi vayimani ketkazyapti bu da'vat bu soqol desa hammasi birdan soqolli odamni choldirdi dunyodan orqada qolib ketgan bir sivilizatsiyadan orqada qolib ketgan maymundirdi to'g'rimi odamlar odam, çıkandı, koçuyden, a endi kechagina estrada yulduzi bo'lib yurgan odam bugun soqol qo'yib chiqqanda butun televizorlardan boshqa joydan odamlarni soqolga nisbatan bir dinni shioriga nisbatan nafrati ancha sinyapti mana aashu uchun qarasangi ko'cha kuydagi johil yigitlar ham soqol qo'yib olib moda bo'lib qolyapti bizga u soqol to'g'ri fath qilib yubormaydi bir joyda lekin islom shiorlari haqida odamlarda tushuncha paydo bo'lyapti yoki kechagina yalangbosh yurgan bitta aktrisa ayol a bugun tupusun hijobni o'rab nimani nimani sahnani tark qilib san'atini tark qilib san'at desak ya'ni hijob bilan hamma yoqda rasm turibdi uni bu hamma ayollarga da'vat bo'lyapti kechagia o'shanga havas qilib men ham o'shanaqa bo'lsam qani deb yurganlar tabiyki qiziqib ko'radi islomga hijob haqida u hal kampirlarni ishi emas u yoki e zamondan orqada qolganlarni ishi emas u mana kerak bo'lsa butun zamonni oldida yurgan aktrisalar ham hijob oryapti hech bu unaqangi bir qoloqlik emas kampirlar unaqang bir zamondan orqada qolganlarni ishi emas bu shu haqida insonlarda tushuncha paydo bo'ladi siz nima qilib yura berolyapsiz yigirma yildan beri hijobga da'vat qilib kim hijobga kirdi ayting sizni davatingizni eshitdib kim kim soqol qo'ydi siz da'vatingizni eshitib to'rtta beshta o'zi bilgan işte odam bularnikini qarang qancha odam bularnikini ko'rib qilyapti yoki bo'lmasam ko'pchilik masalan haligi olimlar fan olimlarini islomga kirishini agar xohlasangiz yoki islomga kirganligidan xursand bo'lib gapirsangiz sizni yomon ko'radi sen deydi manaedi de bitta de oddiy musulmon islomga kirsa shunaqa bo'lmaysan qaydagi bitta najos kofir dndushmani islomga kirsa shunaqa xursand bo'lib yotibsan ey mana bunaqang bir masalan albert eynsteynga o'xshagan yoki shunga o'xshagan boshqa musulmonmi yo'qmi alloh alam lekin shular agar musulmon bo'lgan bo'lsa a bu ana shunaqangi fanga qiziqadigan odamni qanchasini islomga qiziqtiradi fizikaga astronomiyaga ximiyaga qiziqayotgan odamlarni qanchasini islomga qiziqtiradi sizni qichqirig'ingizni hech kim eshitmaydi anonikini eshitadi xullas katta bir asos bu sizga qulog'izga yoqsa bir narsalar to'g'ri deb o'ylavermang ochiq hadis turibdi bizda mana haqiqatda bo'ldi ham shunday islom umar bilan aziz bo'ldi o'zi xor bo'lmasa ham garchi islom rasululloh sall ayhi vasallam shunaqa duo qilyaptilar mana ha islom 'z hozir mana yana bir voqea bo'lyapti mana kecha aytdim buni ham bu ham bir kasallar ki a odamlardag bir kasallik bu tuzatish kerak uni kofirlarga hozir mana allohni balosi kelsa qayerda bir kofirlarda mana virus tarqab qirilib yotsa shundan iqisodi orqaga ketyapti uni o'zi tinchligi buzilyapti xavfsizlik boshqasi yoki mana ichkarida o'zi mana amerikada aytdik qancha to'polon bo'lib namoyishlar bo'lyopti boshqa fitnalar oqlar qoralar deb bir biriga janjal qilib yotibdi ha bu yaxshilikka inshaalloh musulmonlarni foydasiga bo'ladi nima bo'lganda ham ozoq o'zi bilan 'zi ovora bo'ladi kofir hech kim sizga aytmaydi shu bilan endi masalan kofirlar fath qilib ketadi deb bilamiz o'zini o'zi kofir fath qilib ketavermaydi musulmonlar xizmati bilan fath bo'ladi kofir lekin endi buni oyoq osti qilib tashlash ya hech narsa bo'lmaydi u sen o'tiraverganin kofir o'zi bilan urushgani bilan xursand bo'lmasang sen, sen urushmagincha hech narsa bo'lmaydi deb musulmonlar urushishga imkoni ham yo'q vaqtda shu narsani ko'tarib chiqib hammani hafsalasini pil qilish nima kerak endi shu narsa hozir mana qarang makka davrida musulmonlar urusha oladimi ha urushish kerak to'g'ri urusha oladimi ho'p kerak degan gapni qo'ying siz voqelikda qila oladimi shu ishni işte? qila olmagani uchun işte, shunaqa qilib yashirinib pisirib yurishibdi endi shu umardek odam musulmon bo'lib qolsada kofirlarni ozroq zardasini musulmonlardan qaytarsa hech makkalar fath bo'lib ketmagan taqdirda ham shunga xursand bo'linyaptimi ha hozir ham xuddi shunday kofirlar o'zi bilan o'zi bo'lib qolsa kasallik sababdanmi o'zini ichidagi bir fitnasi sababdanmi iqtisodi sinibmi hop fath bo'lib ketmaydi kofirlar bilamiz baribir musulmonlarni ular yaxshisizlar bilan qilaveradi demaydi har qalay ozroq zardasi kamayadi mana hozir umar islomidan keyin mushriklarni musulmonlarga zardasi kamaygandek o'zi bilan o'zi ovora bo'ladi oz kim xursand bo'lmagan mana shu yerda islom umar islomga kirganda y birov qaytarganmilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo bu bilan o'ylamanglar endi makka fath bo'lib ketadi deb deganmilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam aksincha xursand bo'lganlar rasululloh ham hamma sahobalar xursand bo'lgan har qalay kofirlarni zardasini qaytaradi qanchasini masalan rasulullohni amakilari abu tolib o'lgan yilda amil huzun deyiladi to'g'rimi amakilari abu tolib va hadischa onamiz o'lgan yil amul huzum degilar ho'p hadisha onamiz mayli tushunarlik endi rasululloh ayollari shuig uchun mahzum bo'lganlar amul huzun degani mahzunlik yili lekin abu tolib bitta kofir u mushuk o'lsa u nimaga amul huzun deb nomlanyapti u yilni ha bir qayerdagi najas o'lsa shu uchun endi mahzum bo'ladimi deb oladi hozir kelib qaerdagi haligi o'zicha miman degan takbirchilar sabab o'sha abu tolib himoya qilib o'tirgandi qancha musulmonni rasululloh rasulloh alayhi vasallamni himoya qilib o'tirgandi o'sha o'lgandan keyin qancha ozor boshlangan rasululloh alayhi vasallamga va musulmonlarga xafa bo'linarmikan o'sha kofir bo'lsa ham endi baribir himoya qilib o'tiruvdi axir deb hozir ham xuddi shunday masalan islomga ozgina bo'lsa ham xayrixoh bo'lib bu, o'tirgan bir davlatlar yoki prezidentlar bo'lsa ana shular agar yo'qolsada o'rniga bitta kommunist kelsa ahmoq tentak takfirchi xavorijh odamgina xursand bo'ladi tushunyapsizmi o'lsin battar bo'lsin bukunlan battar bo'lsin degan odam kallasi ishlamaydi bu odamni masalan aytyapmiz hozi turkiyada qarang mana hukumatini yoki mana libiyada hukumatil ufoq degan hukumat bor har qalay ana shu bir ihvon sifat hukumat o'shalar demokratik hukumat bo'lsa ham lekin baribir musulmonlarga oz moz xayrihoh hukumat uni muqobildagi hukumat bo'lsa masalan turkiyada qarasangiz kommunistlar hukumati bor uni muqobilida hozirgi hukumatni muqobilida umuman dinga qarshi kerak bo'lsa kurslikka o'tirib qolsa hijobni ham man qilib tashlaydi o'zimiznikiga o'xshab o turkiyani avvalgi holatiga qaytarib yuboradi yoki mana libiyada hukumatil ifoqni muqobilida hukumat haftar bor sisini bittasi u oshnasi o'shani yahudni odami endi agar o'sha bo'lsa hozir mana misrdakiga o'xshab hammani qonini ichadi musulmonlarni endi o'sha yerda aytaylik ana shu hukumatiil ifoq demokratik hukumat ozroq musulmonlarga xayrixoh yiqilsa deyapman yoki mana bu yerda turkiyada hozir mavjud bo'lgan hukumat ozroq musulmonlarga xayrixoh bo'lgan hukumat yiqilsa ahmoq odam xursand bo'ladi o'l bu kuningdan battar bo'lib deb ahmoq odam kim bo'lsa ham xafa bo'lmasin ha? bu gapni eshitsa nima uchun chunki man aytyapman qarang abu tolib o'lganda rasululloh xursand bo'lganmilar o'l bu kuningdan battar bo'lib hammang deb musulmonlar xursand bo'lganmi abu tolib o'lganda abu tolibni qo'ying rum mag'lub bo'lganda aytdikku biz musulmonlar xafa bo'lgan forsdan yutqizib qo'yganda olloh shunga oyat tushiryapti rum yutadi xafa bo'lmanglar deb ya'ni ru rum mag'lub bo'ldi yaqin bir joydaular hali bu mag'lubiyatdan keyin tezda g'alaba qiladi ana o'sha kunda mo'minlar xursand bo'ladi ko'ryapsizmi bir qayerdagi kofirni qayerdagi bitta kofir yutganidan uni nima mo'min xursand bo'ladi xursand bo'lishi kerak ekanda man senga ozroq foydalirog'i kelsa xursand bo'lishing kerak ekan tushunyapsizmi sen u yerda uni kofir kofir hukumatidan xursand bo'lmaysan kallangni ishlat hech kimga sen hozir bu yerda demokratiyadan sen xursand bo'l deyotgani yo'q yoki qayerdagi de, bu yerda demokratik hukumatdan sen xursand bo'l deyotgani yo'q hech kim yoki u yerdagi hukumatlardagi odamlarni senga hech kim hali musulmon deyotgani yo'q bu yerda chalkashtiriboyapti kofirdan ham xursand bo'lasan kerak bo'lsa deyapman nima uchun chunki har harqalay islomga ozroq narigidan ko'ra foydaliroq u rom masalan forsdan ko'ra islomga yaqinroq a xuddi shuningdak endi nima aytishga haqqimiz yo'q bizda demokrat bo'lsa ham islomga yaqinroq anavi diktatordan o'sha uchun biz ikkalasini ham xohlamasakda tushunyapsizmi ikkalasini ham xohlamasakda lekin voqelik bizni bittasiga majburlagani uchun iloji yo'q bittasiga biz xursand bo'lamiz har qalay shu yutdi mayli deymiz san saylovda yutib chiqsa yaxshi bo'ldi shu yutib deymiz ey yomon bo'ldi battar bo'lishi kerak edi o'lib ketish kerak edi ahmoq odam unaqa deydi tushunish kerak odam siyrat bu xullas bu nima degan gap chiqdi haligi gaplarim shuning uchun noto'g'ri deyapman ya'ni shunaqangi kofirlarga ozroq bir zarar kelib o'zi bilan o'zi bo'lib qolsa yo xursand bo'lma undan bu hech xursand bo'ladigan narsa emas deyish nimaga xursand bo'lmaydi musulmonlar qilish kerak ekan musulmonlar zarar berishi kerak ekan ularga berolyapsanmi shuni ayt hozir makka davrida mana ha musulmonlar zarar berish kerak deb o'tirganlarmi umar zarar berganini foydasi yo'q ber oladimi berolmayaptiku shu uchun ummar bersin deyaptilar islomga kirib umma bersin zararni buni tushunish kerak odam gapni bu yerda indallosi shuki shuni bilib oling siz haligi irjo botqoqidan chiqsangiz va o'zizcha ana shunaqangi e, moddaparastlik aqidasidan chiqsangiz keyin shayton sizni o'zizcha de, mohidlik deb bu tomonga olib ketadi endi ya'ni hech sabablarni inobatga olmaslik umuman voqelikni inobatga olmaslik biz aytgandek ko'rpaga <laughs> qarab oyoq <laughs> uzotmaslik tomoniga qaratb olibketadi ha sen muvahid bo'layapsan deydi holbuki siz aslida bu yerda hudbin bo'lyapsiz qo'pol qilib aytganda ya'ni voqelikni nobatga olmaydigan ko'rpangizga qarab oyoq uzotmaydigan bunday bir aql bilan ish qilmaydigan odam bo'lyapsiz xullas mana rasululloh sallallohu alayhi vasallamni duolari tasdig'ini topdi umar anhu roziylhu deganlar islomni umar bilan aziz qilgin deganlar yodlab oling bu gapni keyin mana umar roziyallohu anhu arqom ibn abu arqomni hovlisiga bordilar arqom abu arqom ham bir musulmon sahobiy u kishi hovlisi bo'lgan katta o'sha yerda maxfiy davat qilganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarni yig'ib islom avvalida da'vat maxfiy bo'lgan mana hozir bu umarni islomlari hijriy hijriy emas ya'ni o'sha vahiy uh, uh, kelgandan keyin olti yillar besh olti yillardan keyin bo'lgan bo'lsa endi o'sha o'sha vaqtlarda ham hattoki maxfiy bo'lgan ekanda mana davat ya'ni uşa, aw, uşa aqom uyida bo'lgan abdumanaf ibn abi jund nasabini tanishtirilib kerak emas nasabi endi bu ham bir siyrat mana buni ham o'rnidan gapirdik shekilli shuning uchun ko'p to'xtalmayapmiz mavzuga hozir tegishli joyi yo'q o'rnig kelganda maxfiy davat qilinadi mana uyni ichida berki olib qaysi g'orda yotibsan deganda ana shu g'orda yotib davat qilinadi vaqti kelganda vaqti keladi chiqib hammaga o'zini ko'rsatib davat qilishlikni odamni odam atrofida bir o'ziga o'xshagan urug'lar to'dalash kerak o'ziga o'xshagan urug'likka odam qoldirish kerak o'sha dinni ko'tara oladigan odamlarni tarbiyalash kerak qo'rq haligi qurbonlikka tiqib yuboermaydi hammani da'vat bo'lsa bo'ldi deb mana aytdiku tahrir jamoatida mana shu narsaga amal qilishmaydi sen avval maxfiy ko'rinishda atrofingda odamlarni tayyorla yetishtir bir ishga yaraydigan odamlar yetishib chiqar ulamolar tol mujohidlar yetishtirib chiqar keyin unaqa qilib namoyish qilib odamlarni qurbonlikka tiqasan yo'q endi hali o'zi rivojlanib chiqayotgan kurtakda shunday haligi molni og'ziga tashlab yuborganga o'xshab shunday endi rivojlanib chiqayotgan yangi yangi islomga kirgan odamlarni shunday kofirni og'ziga tashlab yuborishadi qurbonlikka mana desa mana umar oyatda kelgan siz o'zizga buyurilgan narsani oshkora ayting axir oyat illatga bog'langan oshkora qila olsangiz degani buni dalili sahobalar ham qochib yashirinib yurganlar bo'lgan rasulullohni vafotidan keyin mana hajjojlardan mana tobinlar yashirinib yurgan bo'lgan qochib yurganlari suyon suansariy umri bo'yi yashirinib da'vat qilgan bo'lmasaam xulofat bo'lgan suyon sariy davrida lekin haqni aytgani uchun odamlarni oldiga chiqib yurolmagan umri bo'yi yashirinib yurgan suyon sasari ayb bo'lmagan bu narsa mard mardlik qilib chiqib o'lib ketish kerakmi shunaqa shunaqangi ham bo'lib ketish kerakmi odam maqsad nima bu yerda o'zingni ko'rsatishingmi islomga xizmat qilishingmi islomga xizmat qilish uni nima farqi bor endi sen ko'rinasan ko'rinmaysan xullas o'sha arqomni abu arqomni hovlisida rasululloh maxfiy da'vat qilardilar va islomga bo'ysundi umar anhu arqom uyiga kelganda hamza chiqib va bu yerda yana boshqa sahobalar chiqib umar bir kasofatni boshlaydi hozir kelib deb bilishganda u tinchgina kelmaydi u bekorga kelmaydi u shunaqa qilib haligi umarni qo'ymaymiz degan shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari chiqqanlar nima deysan ey abdu hottob deganlar odam yani tinch qo'yasanmi yo'qmi deganlar yani boshqa bir rivoyatlarda kelgan umarni bir opasi yoki bir singlisi ko'zi yorayotganda endi ayol kishi baqiradi chaqiradi ko'zi yorayotganda e, men o'tirmay uyda deb kabaga borib pardasini orqasiga kirib kabani o'sha yerda o'tirgan deylgan yani. rasululloh salllou alayhi vsallam kechqurun kelib kabani oldida namoz o'qib o'tirganlarida qur'onni eshitgan o'sha ham bitta ta'sir qilgan unga qur'onni eshitib ta'sirlangan keyin rasululloh ketayotganlarida chiqib oldilariga rasulullohga yo'llariga chiqqan paytda kechasi ham kunduzi ham qo'ymaysanmi odamni ey umar deganlar tinch qo'yasanmi yo'qmi seni yoki seni bir dubad qilish kerakmi degan ma'noda aytganlar allohni senga bir balosi tushishi kerakmi senga yoki deganlar bu gaplar hammasi ustiga ustak bo'lib ta'sir qilavergan umar masalan shuning uchun ham biz siyrat o'qiganda shuni bilib olaylik falon odamni islomiga falon narsa sabab bo'lgan deyiladiyu bu juziy sabab bo'lgan bittada bir narsada bir odam islomga kirib ketishligi u nodir holat bir qancha narsalar sabab bo'ladi oxiri bittasi turtki bo'ladi yani, shuning uchun keyin o'sha bir odamni siyratida islomga kirishini sababida har xil narsalar rivoyat qilinadi ya'ni ular shu hammasi turtki bo'lgan degani xuddiki mana oyat sababini nuzulidan gohida uch to'rt voqea keladiku bu nima degani shu uch to'rt voqea turtki bo'lgan yani, shu oyat tushihligiga degani shunga o'xshab umar roziyalhu anhuni islomga kirishligiga ham uc tort xil voqealar turtki bo'lgan har qanda kishini hayoida qarasangiz ham shunaqa bo'ladi uch to'rt xil voqealar turtki bo'ladi odamga ya'ni bir yo'lini to'g'irlab olishligiga xullas o'sha arqom alqomni uyiga borgandan keyin a roziyallohu an o'sha yerda islomni e'lon qilgan men sizga bir ozor <laughs> bergani kelmadim degan islomga kirgani keldim degan va rasululloh salllohu alayhi vasallamga ishora qilgan qarang u maxfiy bo'lib yurishlikni yig'ishtiring degan tark qiling degan dinni izhor qiling ko'ryapsizmi mana qarang islomga kirgan kundan boshlab yubordi mana islomni aziz qilishlikni kim inkor qiladi bu gapni endi yo siz o'ylaysizki shu umarda bor iymon umarda bor shijoat nima rasulullohda abu bakrda yo'qmi bor umarda bor shijoat umarda bor iymon rasululloh sallallohu alayhi vasallamda abu bakrda bor lekin unda nimaga o'sha umar kelib shuni aytmaguncha e'lon qilmaganlar sabab umarda bor himoya rasulullohda abubakrda yo'q bo'lgan tushunyapsizmi uni orqasidagi odamlari qavm qarindoshi umarni o'zini haybati jamiyatni ichidagi bu narsa boshqada yo'q bo'lgan u narsani iymon bilan kasb qilib bo'lmaydi rasululloh iymonda hammadan ustun abu bakr rasulullohdan keyin iymonda hammadan ustun lekin baribir kofirlarni ichidagi unaqangi haybat oldiga yaqinlash olmaslik yoki uni qavm qarindosh himoyachilari borligi bu narsa rasulullohda ham bo'lmagan abu bakrda ham bo'lmagan shug uchun ham makkaga chiqib oshkora unaqa qilib yurolmaganlar ular maxfiy da'vat qilganlar umarda bor shu uchun kelyaptilarda maxfiy bo'lib yurishlikni yig'ishtiring deganlar chiging izhor qilib davat qiling degan makka kabada borib namoz o'qing degan mana o'z o'zidan qarang rasululloh ham shu gapdan keyin shunday chiqqanlar musulmonlar bilan ikki saf bo'lib chiqqanlar birlarida bir safni boshida umar ibn xattob ikkinchi safni boshida hamza <rium> ibn abdul muttolib mana kofirlar umuman ikkita bir tega <Dante> olmaydigan odam hamza ham xuddi shunga o'xshash umarga o'xshagan bir hech kim tegolmaydigan odam bo'lganu kelib rasulullohga haligi kofirlar ozor berayotganda musht urib hammasini yiqitib <skaban> nima deysizlar men musulmonman deb ochiqchasiga e'lon qilib islomni shunaqangi bir hech kimdan qo'rqmaydigan odam bo'lgan alloh aziz qilyaptimi ikkita odam bilan shuncha musulmonni olloh aziz qilib qo'yyaptimi yurdilar shu paytgacha maxfiy bo'lib chiqolmasdan hamma ko'ksini kirib ikki saf bo'lib chiqib yurganlar mana kofirlarni ichidaiman endi sen so'rama ya'ni gapirma deganida kofirlarga quraysh mushriklarga yetgan g'am haqida ya'ni tishiga qo'yib alamdan nima qilishini bilmay qolganda yongan ich itini yemirib nima qila oladi chunki bittasini oldida umar bittasini oldia hamza turibdi gapirma deyapti so'ramang endi qanaqangi darajada g'amga tushgan bu kofirlar hattoki umarni o'rab olishgan o'ldirmoqchi bo'lib alamdanda e nima qilsa nima bo'lsa bo'lsin o'ldiramiz shu umarni ham deb umarni ham o'ldirmoqchi bo'lishgan deyapti mana qarang endi umarniki o'ldirmoqchi bo'lgan aa himoyachisi yo'q ammorga o'xshagan bilolga o'xshaganlar tasavvur qilyapsizmi qanaqangi qiynalgan ular o'ldirishganmda hattoki mana ammr dadasini o'ldirishdi işte, onasini o'ldirishdi işte. shunda umarni osi ibn voil ibn hishomi said ibn, Sa ibn sahm umarni bu qarindoshi u ibn osti dadasi osi ibn voil ibn osti dadasi ya'ni umarni himoya qilgan bu musulmon emas kofir bu lekin ey kim deyapsizlar sizlar nima biz qarindoshimizni tashlab qo'yamizmi deb millatchilikdan himoya qilgan shuning uchun ham ollohni bir tamkini bu rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha yerda payg'ambar bo'lib ciqishlaridan avval mana shu millatchilik yoki qavmparastlik qabilaparastlik ruhini olloh o'sha yerda shakllantirib qo'ygan allohni bir tamkini bu u yerdagi o'sha şey, rasululloh salllou alayhi vasallam davatiga kofir bo'lmasa mana umarni himoya qilayotgan hozir amr osti dadasi lekin endi nimadegan odam bo'lmiz biz biz qarindoshimizni o'ldirib yubordi biz qarab o'tiraveramizmi degan ana shu narsa bizda yo'qligi uchun hozir ko'karmayapmiz biz mana u kofirlar sssr bosib olib bizni yurtlarni qarang an o'zbek millatlari qirg'iz millatlari ana shu millatlarni na iymonni qoldirgan na naki bir millatni qoldirgan yo'q qilib yuborgan odam o'zini bir nasl nasabini ham bilmaydi urg'aymog'ini bilmaydi shuni bilganda bu kofirlar iymon va ana shunaqangi nasl nasab bu insonni dushmanga qarshi birlashtiradigan narsa shu uchun iymonni ham yo'q qilib yuborgan odamlarni kofir qilib hammasini mana ruslar nasl nasabni ham yo'qotib yuborgan mana bobomizdan nariyog'ini bilmaymiz ko'pchiligimiz to'g'rimi ko'pchiligimiz bilmaymiz u yog'i kim to'rtta beshtasini bi biladi bilgan taqdirda ham sahobalarni qarang umar roziyallohu anhuni mana yigirmata bobosigacha ma'lum kimligi ibrohim alayhissalomgacha ma'lum kimligi uni nasl nasabi ana shuni evaziga bir birini himoya qilgan ular kofir bo'lsa ham qabilachilik degan millatchilik degan e'tiborlardan bu islomga foyda bo'lgan bu narsa haligacha arablarda bor shu shuning uchun ham butun kofirlar birlashib hech narsa qil masalan qarang hozir sinay mintaqasida misr bilan izrailni o'rtasidagi yarim orol senay mintaqasi bu buyoqdan misr hukumati to'ut hukumati tinimsiz urushib yotibdi o'sha yerdagi odamlarga xalqlar musulmonlarga ularni ichida mujohidlar bor to'g'ri ularn ichida har xil toifalar bor o'shalar urushib yotibdi yoqda misr hukumati bu yoqda israil hukumati urushib yotidi lekin o'sha yerda yo'q qilaolmayapti kichkinagina bir orolcha o'zi kichkinagina orolcha senay mintaqasi lekin yo'q qilib ygan yo'q shu yerda haligacha qara har kuni o'nta askar o'ldi yigirmata askar o'ldi bu yoqda samolyot bilan ikki tomondan bombardimon qilib yotdi bu yoqda misr u yoqdan izrail lekin yo'qotib yuborolmayapti o'shadagi musulmonlarni urushib yotibdi bu yoqdan yahudga bu yoqdan misr hukumatiga e. nima sababdan desangiz ularda ana shu qabilachilik bor haligacha xaritadan qarasangiz o'zlarini joylari bor qabila egallab olgan yahudingni ham qo'ymayman deydi de, sisiyni ham qo'ymayman deyapti qabilachilik ruhi bor haligacha hech kim hech narsa qila olmaydi kiraolmaydi ham hukumat yo'q u yera hech qanaqa hukumat yo'q askari keladimi boshqasi keladimi hammasi bir bo'lib turib odamlar yeb tashlaydi talab tashlaydi shu bir qabilachilik ruhi bu islomga xizmat qiladi o'rnida ya'ni aslida islomda bir millatchilik qaytarilgan lekin islomga xizmat qiladi baribir bu narsa millatchilik qaytarilgani u botilga nisbatan mana shunaqangi qaysar bo'lib millatchilik qilish qaytarilgan yoki musulmonga nisbatan uni ajratib millatchilik qilish qaytarilgan xullas mana umarni o'ldirmoqchi bo'lganda odamlar kofirlar amri nunosn dadasi o amri nuosni dadasi umarni qutqarib qolgan himoya qilgan mana shundan keyin umar roziyallohu anhu dinga yordam bera boshlaganlar olloh u kishiga bergan quvvat sababdan hattoki abdulloh masud aytganlar mana mazilna mundu aslama man qarang umar islomga kirgandan beri biz tinmay aziz bo'ldik degan bundan chiqamiz undan avval xor bo'ldik degan gap islom xor bo'lmaydi shuni tushunib oling siz musulmon xor bo'ladi buni ham to'g'ri tushuning siz biz haligi avval aytgan gaplarga emas musulmon xor bo'lmaydi lekin oyoq osti bo'ladi bu gaplarni jamlab tushunishni o'rganishimiz kerakda biz bitta gapni birdaniga bittasiga teskari bo'lib qoldvermasdan tushunyapsizmi musulmon xor bo'lmaydi degan gap avval dastlabda aytganmizu biz ko'p mana yerdi hozir abdulloh masud umar islomga kirgandan keyin aziz bo'ldik degani undan avval xoridik degani chiqadimi bundan shu gap deyapmiz narigi gapga teskari emas ya'ni azizlik xorlik nisbiy narsa musulmon xor bo'lmaydi deganda aqidaviy jihatdan qalbi musulmon kishini hech qachon kofirni oldida uni e'tiqodi o'zini tutishi xor bo'lmaydi lekin jazadizni xorlaydi yuzingizga tupuradi ustingizga bavl qiladi kerak bo'lsa tepadi uradi oyoq ostidi qiladi sizni hurmatsiz qiladi sizni xorlik bu xorlik deganda ya'ni zohiriy xorlik haqqoniy xorlik emas haqqoniy xorlik u kofirda kofir xor aytdikku otlarni ustida tilla suv yugurtiriladigan gilamlarni ustida yurgan bo'lsa ham samolyotdan tushib vetalatga ve'talatdan tushib limuzinga limuzindan qizil gilamchani ustiga ana shunaqa tushib yurgan bo'lsa ham kofir xor aziz emas u nima e'tiboridan aqida e'tiboridan ma'naviyati e'tiboridan xor hayoti e'tiboridan xor lekin musulmon odam bunaqangi bir moddiy jihatdan hoksor bo'lishligi nazarda tutilgan mana bu yerda so'zlarida biz hokisor ya'ni zaif edik demoqchilar nochor yani, edik bir imkoniyatlarimiz cheklangan kofirlardan ozor kelsa o'zimizni himoya qila olmaydigan shunaqangi xor edik islom umar islomga kirgandan keyin azizligimiz bardavom bo'ldi degan shuni ajratilmagandan kelib chiqyapti haligi gaplar islom hech qachon o'zi xor bo'lmaydi foydasi yo'q unaqa odam islomga kirganini islom shundoqa ham aziz degan narsa ana shu ikkita azizlikni ikkita xorlikni ajratolmagandan kelib chiqyapti ravahul buxoriy mana buxoriy rivoyat qilgan mana hozir oxirgi gapni umar islomga kirgandan beri biz aziz bo'ldik deganlar olloh madinaga hijrat qilishlikka izn bergach musulmonlarga musulmonlar maxfiy sur'atda sekinlik bilan qochardilar hijratga ya'ni hech kim hijratini aytib hijrat qilolmaan men hijrat qilaman deb qo'yishmagan xuddiki hozir qanday qo'yishmasa o'shanda ham qo'yishmagan illo umar roziyallohu anhu u kishi hijratga azmi qaror qilganda ochiqchasiga qurayshni majlisiga kelib azmini aytgan men ketaman degan nima qilmoqchisizlar degan endi <imdil> qarang shu yerda bir narsaga keti oaylik toki kimdir o'zini shunaqa qilib jo'raaligi uchun umar shu gapni quruq shijoatdan aytganmi ha umar shu gapni quruq shijoatdan aytganmi hozir kimdir o'zsa endi umarga taqlid qilish joizmi meni ham shijoatim bor yo'q joiz emas umarga taqlid bu yerda qilishiroal anu chunki umar bu gapni quruq shijoatdan aytmagan aytdikku umar nimadan aytgan shijoat bo'la abubakrda ham shijoat bor lekin g'orga berkinb o'tirgan deman shijoat bo'lsa rasulullohda ham shijoat bor lekin g'orga berkinib o'tirganlar indamay ekanlari ham bu yerda quruq shijoatda emas gap haybatda va uni o'sha qavm qarindoshlari himoya qila odamlari borligida ular unga zarar berolmasligiga ko'zi yetganda siz bu yerda shovvozlik qilib chiqib men umarga o'xshab shioatliman deb kelib bu yerda hamma desangiz ochiqchasi qilaman demang sizda umardekidaqa mavqif bormi ya'ni mavqiy jamiyatni ichida odamlar sizga tegina olmaydigan yaqinlasha olmaydigan darajada sizni mavqiyiniz bormi odamlarni ichida shunga qarang siz buda quruq shijoatdan kelib chiqib qilinadigan ish emas bu to'g'ri o'rganishimiz kerak shuning uchun siyratni tushuntirish kerak odamlarga mana shu narsalar tushuntirilmaydi ya'ni nima uchun qilgan shu ishni quruq shijoatdan kelib chiqib qilganmi yoki quruq iymoni oshib toshib ketgandan qilganmi axir unday bo'lsa rasulullohni iymoni yo'qmi qarang abu bakrni iymoni yo'qmi unday bo'lsa quruq iymondan qilinmagan bu ish quruq shijoatdan qilinmagan voqelikdan ya'ni ko'rpasiga qarab oyoq oyoqzotib qilgan bu ishni shuni tushuntirishmaydida odamlarga yoshlar jovnamay qiladi hozir quruq shijoatdan quruq iymondan ko'pirib chiqadi olib borib qamab ygan o'ldirib yuborgan yo'q ketgan ana shunaqa iymondan qaytarib yuborgan yoki ochiq xabar aytganlar azmi qarorlarni xabar qilganlar kim sizlardan sizlardan onasi uni yo'qotishni istasa menga mana shu vodiyni orqasida kelsin ortimdan deganlar ya'ni onasi yo'qotishni istasa degani o'lishni istasa deganida kim qaysin o'lging kelmoqchi bo'lsa orqamdan tush deyapti ko'ryapsizmi bunday deyaolganga yarasha o'sha ishonganda o'ziga tusholmaydi hech kim orqasidan tusholmaydi ishongan o'ziga shu narsada u kishi lekin rasululohni orqasidan tushdilarmi abubakrni orqasidan tushdilarmi ha demak bu darajada ularni haybati bo'lmagan rasulullohni ham kerak bo'lsa abubakrni ham bu darajada haybati bo'lmagan kofirlarni ichida bu zaiflikdan emas shuni tushuningsiz endi bu, ma, sün, çün, bu, bu bir olloh bergan qobiliyat bu hislat bu masalan rasululloh vasallam hech qachon kofirlarni ichida hammani urgan yiqqan bir zo'ravon deb tanilmaganlar yumshoq ko'ngil ochiq ko'ngil halim odam shunaqa tanilganlar abubakr ham xuddi shunday a shu uchun ular jur'at qila olgan rasulullohga abu bakrga lekin umar hech qachon unaqangi bir yumshoq ko'ngil halim odam deb tanilmagan kimni bo'lsa kallasini olaydigan ana shunaqangi bir jahldor shunaqa odam deb tanilgan bo'lgan bu narsa shu yordam bo'lgan bo'lganllohni izi bilan va birortasi jur'at qilmagan umarni izidan tushishga ya'ni borib orqasidan tushib bir zarba berishlikka va rasullh salloh ayhi asllam bilan umar razyaan shuda gap ular bilan ketyapti bu yerda tugadi xullas shunday qilib hijrat qilganlar umar anhu hech kim u kishni orqasidan tushib zarar beraolmagan hech narsa qilisholmagan boshqada unaqa gap bo'lmagan hech qaysi sahobiyda hammasini quvlashgan hattoki zuhaybir rumiyn a quvlashgan bilamiz hammamiz ha bo'lmasam o'zi rumlik odam senga nima yo'q sen bizga kelib boyiding pullaringni tashlab ket degan qulashlik emas rumiy zuhaybir rumiy yo'q shu yerdan baribir qulab kelgan orqasidan yoki boshqalar mana bilamiz hamma sahobalarni qo'llashgan orqasidan ayollarni qo'yishmagan umu salamo onamiz mana ushlab olib bolasigacha salamani ushlab olib qo'llarini yulib olib bolani qo'yishmagan hech kimni abu salama zo' qochib qolgan lekin illoki umar mana ochiq men hijrat qilaman deb ketganlar umar roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan hamma g'azotlarga shohid bo'lganlar bironta jangdan qolmaganlar badrdan tortib tabukgacha yani uhud jangida ham aksar sahobalar rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yonidan qochgan paytda umar qochmaganlar yonida turganlar hech qaysi jangda qochmaganlar va rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qizlari u mo'mnin hafsani nikohga berganlar hafsani eri uh, hunays ibn huzafa ibn qays ibn adi ibn sahm ahm <sim>, jarohatlangan uh, uhud jangida roziyallohu anhu shundan keyin vafot etganlar keyin qizlari uh, hafsani rasulullohga berganlar iddasidan chiqqandan keyin e di yani, xullas hafsa onamizni sobiq eri o'sha hunays ibn huzafa degan sahobiy bo'lgan yani. uhud jangida yarador bo'lib shahid bo'lganlar u kishi musulmon sahobiy bo'lganlar keyin hafsa onamiz bevo qolgandan keyin qissa ma'lumku iddalari tugagandan keyin umar roziyallohu anhu bir juft izlaganlar bu aytdiku valiyni vazifasi bechora qiz bola aytolmaydi meni erga beringlar deb yuravermaydi u shu darajada kuyov topilmasa sovchi kelmasa haligi qizmi mana sizni qaramog'ingizdagi yoki bitta juvonmi bevami masalan singliz bor <laughs> qiziz bor yoki opangiz bor beva qolib ketganmi yoki turmushga chiqmaganmi hali u endi meni erga beringlar deyolmaydiku odam yuravermaslik kerak vali odam shunda o'zi izlash kerak shu darajada sovchi kelmasa borib o'zi bir birodaringizga ayting ham kerak bo'lsa uat emas hech qanaqa bu narsa uylan mana shu meni opamga yoki singlimga deng umar roziyallohu anhu shunaqa qilib hafsa onamiz bevo qilgandan keyin birdaniga kuyov izlagan usmonni oldiga Ab abubakrni oldiga borgan uylan degan o'ylab ko'raman deb rad javobini bergan abu bakr qizimga uylan degan abubakrga borib o'ylab ko'rib rad javobini bergan usmonni oldiga borganlar indamaganlar usmon roziyallohu anhu ham qarang ummatni eng yaxshilari o'shanda ma'lum bo'lgan ekanda o'zi endi rasululloh salallohu alayhi vasallamga hadlari sig'maganda umar roziyallohu anhuni shuncha ayollari bor o'zi rasulullohni haddlari ham sig'magan bo'lsa kerak shuhn rasulullohga aytmaganlar endi taklif qilmaganlar ummatni eng afzallariga taklif qilgan lekin bor mana abu bakrga usmonga taklif qilganlar endi bular unamaganini sababini keyin aytishgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam sovchi qo'yganlaridan keyin biz sezgandik rasululloh hafsani gapirib yurgandilar rasululloh o'zlari uylansalar kerak degandik shu uchun biz senga indamagandik xafa bo'lma deyishgan yani erkak odam chunki bu xafa bo'ladida ya'ni bir qizini borib birovga taklif qilib yursa yo'q desa unisiga borsa yo'q desa bunisiga borsa yo'q desa odam bir ko'ngliga yetadiku bu narsa shuning uchun sahobalar keyin tushuntirib qo'ygan biz rasululloh uni gapirib yurganlarini bilganimiz uchun senga indamagandik sen xafa bo'lma bizdan deb umarga aytishgan man rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ayollari bo'lishlik nasib qilgan ekanda hafsa onamizga dunyo oxiratdagi ayollari bo'lib qolganlar hattoki rasululloh sallallohu alayhi vasallam haligi ayollaridan ranjiganda hafsan taloq qilaman degan paytlarida ham jabroil alayhissalom tushib taloq qilmang hafsani degan sizni de dunyo oxiratdagi xotiningiz bu degan innaha ro'zador namozxon ayol bu degan yani bu bildiradiki ayol kishini ibodati uni turmushiga ta'siri bor mana qarang rasululloh hattoki taloq qilmoqchi bo'lsalar olloh asrab qolyapti yo'q qilmang taloq deyapti jabroil alayhissalom aytyaptilar mana ro'zador namozxon xotin bu demak ayol kishini ollohga bog'liqligi uni eriga bog'liqligi eri taloq qilaman desa ham taloq qilolmaydi kerak bo'lsa agar ollohga bog'liq bo'lsa nima qilsa ham mana olloh uni o'sha yaxshilik yaxshilik bilan siylaydi yaxshi joyda qoldiradi hafsa onamiz shunday qilib rasulullohni dunyo oxiratdagi ayollari bo'lganlar endi bu ayb emas mana hozir oq qora qilib vahma qilib ko'rsatadiyu ustozi o'lib shogirdi xotiniga uylaniboldi shogird o'lib ustozi xotiniga uylanib nima qilibdi rasululloh sallallohu alayhi vassallam b sahobiy o'lyapti xotiniga uylanyaptilar nima qilibdi sen musulmonmisan payg'ambaring shu ishni qilgan nima qilibdi nima qilish kerak edi yuraverish kerak beva bo'lib ustozi o'lsa xotini qolib ketsa uylanmaydi xotin yuraverish kerakmi endi bizni jamiyat mana shunaqangi bir uzoqlashib ketdikda islom tushunchalaridan nima sahobiy o'lgan kishi shahid bo'lgan kishi to'g'ri aytsak ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam xotiniga uylanyaptilar endi u yoq qanday bo'ladi jannatda jannatdadeydi rasulullohni xotini bo'ladi jannatda m u kishini xotini bo'lmaydi dunyo oxirati rasulullohni xotini hafsonamiz boshqa xotini bo'ladi u kishini u kishini muosirlaridan <coughs> ya'ni siyratlaridan u <shake> kishi haqida kelgan bir afzalliklardan ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallamni so'zlari bor u kishini fazilatlari aslida u gapirsak umar roziyallohu anhu haqida bir o'zi siyratlari fazilatlari haqida bir o'nlab dars qilishingiz kerak ko'p fazilatlari ba'zilarini keltirilnadi aytganlar sharibtu ya'ni allaban hatto anzura ila riyyi, yajri min zufri aw azfari men uxlab yotganimda ya'ni tush ko'rdim sut ichyapman ekan deganlar hattoki chanqog'im qonib tirnoqlarim yoki tirnog'im orasidan sut chiqib ketayotganligini ko'rdim yani shu darajada to'yib badanlari sutga to'ldiki tirnoqlarini orasigacha to'lib tirnoqlari orasidan chiqib ketyapti so'ngra umarga berdim shu sutni deganlar odamlar aytishganki nima deb tavil qildiz yo rasululloh bu tushdi deganda al ilmu ilm deganlar eh. nima endi bog'liqlik bor ilm bilan sutni o'rtasida chunki sut fitrat inson tug'ilganda mana hayvonlar hamdd shunday tug'ilganda birinchi ichadigan narsasi shu fitrat ya'ni birinchi uni qorniga kiradigan narsasi suti bo'ladi uni hamma ehtiyojini qondiradigan narsasi mana bolalarga qarasangiz ech nara yemaydi to'grimi haqaloqlar tinmay sut ichadi bo'di suv ham ichmaydi hattoki oozi gohida sut ichaveradi shu bilan yashaydi uni ichida ovqat ham bor uni ichida suv ham bor hamma minerallar vitaminlar hamma narsa bor masalan katta odam quruq sut ichib yashaolmaydi lekin bola yashaydi shunaqa xullas bu fitrat degani hamma odamni ehtiyojini qondiradigan narsa degani ilm ham xuddi shunday ilm bo'lsa sizda boshqa hech narsa yo'qligi zarar qilmaydi sizga hamma narsa bor sizda demak mol davlat yo'qligi zarar qilmaydi ota ona yo'qligi xotin bu yo'qligi kerak bo'lsa bola yo'qligi pul yo'qligi mansab hech narsa yo'qligi sizga zarar qilmaydi xuddiki chaqaloqqa mana sut bo'lsa -e hech narsa yo'qligi zarar qilmagandek ilm bo'lsa sizga hech narsani yo'qligi zarar qilmaydi kerak bo'lsa hammasini hosil ham qilasiz yolg'onmi yoki ayting yolg'onmi ilm olgan odamlarni hayotiga qarang -kı ilm o'qigan ilm yo'lida yurgan odamlarni hayotiga qarang nimasi kam hech narsasidan kam joyi yo'q fitrat bu narsa ilm inson ilm olishligi shu uchun unga bir xuddiki chaqaloq sut ichganda hamma narsadan ehtiyoji qongandek yani gap bu shu darajadaki de, uh, endi qo'pol bo'lsa ham hattoki odamlarni hasadi keladigan darajada yaxshi yashaydiku to'g'rimi ilm olgan odam nima uchun shayxlarni hammasi to'rttadan xotin ha? nimaga masalan oddiy musulmon odam uylana olmaydi nimaga endi ilmli odamlar shohi bormi ularni hammasi uch to'rttadan xotin to'rtadan xotin bu ilmni fazli bu yoki masalan birovni o'g'irlab yoki bir narsasini olib xotin ko'paytirayotgani yo'q to'g'rimi yoki harom pul topib xotin ko'paytirayotgani yo'q yoki birovga muttaham bo'lib xotin ko'paytirayotgani yo'q ilmni fazli bu ilm borki bor ekan sizda boshqa hech narsa yo'qligi zarar qilmaydi hamma narsa topiladi odam qo'rqmasligi kerak shuing uchun haligi farzandingizni ham masalan ilmiy qilishda bu kim bo'larekan endi kitob o'qivergani bilan go'r bo'lamidi nima qiladi ertaga qanday xotin boqadi ko'ring qanday xotin boqyapti ilm o'qiganlar yoki hatto qizini berishda masalan qancha ko'ryapmiz hayotda tajribadan qizini masalan bir ilmli odamga bermaydi ha puli yo'q deydi dokumenti yo'q deydi uyi yo'q joyi yo'q otasi yo'q onasi yo'q qarasangiz battar xor bo'ladi shunaqangi o'zicha bir puli borga beraman deb boshqaga beraman deb ilmu yurgan odamga qarasangiz o'sha odam istagan hamma narsani hosil qiladi hamma narsani hosil qiladi shu uchun mana fitratga o'xshahtirilyapti ya'ni sutga o'xshatirilyapti bu sut hamma ehtiyojni qondirganga o'xshab ilm odamni hamma ehtiyojini qondiradi keyin poklik bu yerda mana sutni pokligi oqligi ilm shunaqangi bir pok narsa fitrat rasululloh endi ilmga to'lganliklaridan kinoya bu haligi tirnoqlarini orasidan hatto chiqib ketyapti ekan sut ichganimda dedilarku ya'ni shu darajada ilmga to'ldilarki rasululloh sallallohu alayhi vasallam oshib toshib ketdi ilmlari tirnoqlarini orasigacha to'lib oshib ham ketdi tirnoqlaridan shu uchun aytyapmizu u kishini har bir gaplari rasululloh salllou alayhi vasallamni kalim ya'ni durdonalar durdona ya'ni har bitta gaplari tagida ko'p gap bor hikmat bu ichida to'lib ketgandan ilm rasululloh alayhi vasallamni odam aytdiku qancha miya bo'sh bo'lsa gap shuncha tutruqsiz bo'ladi qancha miya to'la bo'lsa odamda gap shunaqangi durdonalar bo'lib chiqa boshlaydi odamdan og'zidan dur, dur sochiladi odamni rasululloh sallallohu alayhi vasallamni gaplari hadislari qanaqangi bir qisqa qisqa lo'nda ekanligining bir sababi deyapman chunki ilmga to'lganlar tirnoqlarini orasigacha mana endi umar roziyallohu umarai fazilatini qarang keyin kimga berdiz deganda umarga deyaptilar mana aslida endi bundan bir odamlarda biz yana aytaylik bir narsani to'g'rilashimiz kerak fazilat nisbiy narsa bu degani rasulullohdan keyin eng afzal odam umar degani emas ummat ittifoq qilgan rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin eng afzal odam abu bakr roziyallohu anhu nimaga unda umarga beryaptilar bakrga bermay nisbiy ilmda masalan haqni topishda abu bakr roziyallohu işte, anhudan ko'ra umar masalan ko'p muvaffaqiyatlarini bilamizku umar ko'p topganlar masalan haligi badrda abubakr roziyallohu anhu bildirgan fikr noto'g'ri chiqdi asirlar masalasida umar aytgan fikr to'g'ri chiqdi hijob oyati xotinlaringizni hijobga tiqishingiz kerak degan umar aytgandek tushgan rasululloh ayollariga nasihat qilgan umar roziyallohu anhuey ayollar rasulullohni degan sizlar o'zlaringna ketmanglar ehtimol shunday rasululloh sizlarni taloq qilib yuborsalar sizlardan yaxshi muslima mo'mina qonita obida soliha bokira qizlarni sizlarga rasulullohga olloh sizlarni o'ninglarga shunday olib kelib qo'yishligi mumkin degan sizlar omil mo'min deganinglar bo'ldi sizlar endi o'ginlaringcha shunday bo'lib qolasizlar deb o'zlaringan ketmanglar degan rasulullohga har qasha qilib sizlardan yaxshilarni olloh olib kelib qo'yishligi mumkin rasulullohni yoniga xotin qilib degan jumladan qizlarga ham aytgan bu gapni xuddi shu gap oyat bo'lib tushgan mana biz bilgan hozir o'qigan oyatimiz ajab emas rasululloh shunday sizlarni taloq qilib yuborib sizlardan yaxshi yaxshi qizlarni bokiralarni juvonlarni taqvodorlarni sizlarni o'rnilaringga olib kelib qo'yishligi degan ogohlantirgan umr mo'in xuddi shu gap umarni gapi oyat bo'lib tushgan munofiq abdulloh ubayga namoz o'qimaysiz deb kiyimidan tortgan rasulullohni um xuddi shunaqa oyat tushgan o'qimang namoz unga degan aroq masalasida de. s aroqni harom qilish kerak deganlar oyat tushgan aroq harom maqom ibrohimda yey rasululloh shu maqomi ibrohimda tavobdan keyin shu ikkirakda namoz o'qisak yaxshi bo'lardi deganda oyat tushgan min vatta maqomi ibroim maqomi ibrohimna namozxona qilinglar deb oyat tushgan va hokazo o'nlab bunaqangi muvaffaqiyatlari bor u kishini hattoki aytilinganu sakinat farishtasi umarni tilida gapiradi deganya'ni shunaqa gapirganki farishta gapiryapti deb o'ylaysiz biz buni dard davo kitobida ham aytdikku bu bor narsa odamni tilida farishta gapirishligi odam agar shunday ibodat qilaversa ibodat qilaversa olloh uni tildan farishta gapiradigan qilib qo'yadi shunaqa gapiradi odam gapirmayapti deb o'ylaysiz farishta gapiryapti deb o'ylaysiz umarni tilidan shunaqa farishta gapiryapti deb o'ylardik degan shunaqangi kuchli gapirganliklaridan ya'ni, yani haqni gapirganliklaridan yani haligi hadisda aytdik mana birinchi bo'lib haq qiyomatda salom beradigan odam umar birinchi bo'lib haq qul beradigan odam umar birinchi bo'lib haq qo'lidan yetaklab jannatga kirgizadigan odam umar deganlar bu afzalliklar bunaqangi ishlar abubakar roziyallohu anhuda sodir bo'lmagan shung uchun ham mana ilm jihatdan umar roziyallohu anhuni demak bu fazli bu abubakr roziyallohu anhudanda de hattoki bu mutlaq fazlni bildirmaydi lekin bizda odamlar mana shu kasallikka mutalo bo'lgan bir odamni bir qirrasini bir, bir afzalligini ko'rib olsa dunyodagi eng afzal odam shu deb yuraveradi keyin ko'rinamay bo'lib bu o'ziga zayar uni boshqa odamni boshqa afzalliklaridan mahrum bo'ladi chunki hech kimni shunaqa deb o'ylamang hech kimni men bu gapni gapirakanman o'zimni ham shunaqa bitta meni bir jihatdan afzalligimni ko'rsangiz o'ylamang endi hammadan afzal odam deb odam nisbiy afzal bo'ladi boshqa jihatlarda undan ming karra kuchli odamni topa olasiz ana shunda odam mutassif bo'lmaydi bitta odamga o'zini ustozigami amirigami shayxigami kimga bo'lsa ham fazilat bu nisbiy narsa xullas umar roziyallohu anhu hozir rasulullohdan keyin ilmda demak eng to'ygan odam shuna mana tushizda sut ichsangiz alhamdulillah bu yaxshilik ilm bu inshaalloh yana bitta fazlli u kishini qav alayhissalom rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar mana tuta ilmni agar tushigizda masalan sutni sutni qaymog'ini olayotgan bo'lsangiz endi bilingki ilmni eng qaymog'ini olyapsiz degani agar tushdida sutni ustidan masalan bunday qaymoq olib yalyapsiz masalan qaymog'ini ichyapsiz sutni ustidan yalayapsiz yoki ichyapsiz yoki teryapsiz qaymog'ini bu degani ilmni ham eng mazalisini olasiz degani yoki olyapsiz degani yoki olishingiz kerak degani tushni o'zi bilan olib qolmaysiz olishingiz kerak degani tushunyapsizmi tush o'zi bilan bo'ldi men demak katta ekanman deb o'ylayvermang endi olishingiz kerak agar <laughs> olmagan bo'lsangiz yoki <laughs> olayotgan bo'lsangiz olyapsiz degani bu sizni yanada himmatlantirish uchun shidoatlantirish uchun agar sut aynib qolgan bo'lsachiend tushinizda bir bidat ilm olyapsiz degani masalan bir aynigan sut ichyapsiz tushizda bir bidat ilm olyapsiz degani bidatga aralashgan ilm olyapsiz yoki bir shunaqangi bir fitna ilm olyapsiz degani يا أبو الفازلة أم ده رأيت في المنام كأني أنزع بدلو بكرة على قليب يعني بئر فجاء أبو بكر فنزع زنوبا دلوان يعني دلوان أو ذنوبين يعني دلوين نزعا ضعيفا والله يغفر له rasululloh rasululoh sllh layhi allamaytdilar ko'rdim yana etibor bering bir narsaga bu yerda ko'p mana fazilatlarni rasululloh sallallohu alayhi vasallam tushlarida ko'rganlar shuning uchun bu narsa inkor qilinmaydi odamni fazli tushida bildirilishligi masalan yuqorida aytganimizdek tush ko'rasiz tushinizda bir odam sizga sut beryapti bu degani sizga o'lim beryapti degani fazilatlar ko'pincha tush bilan sobit bo'ladi ya'ni xullas rasululloh salllohu alayhi vassallam mana tushimda ko'rdim deyaptilar bir quduqda bakro degani haligi aylantiriladigan g'ildiragi borku quduqni g'alvuri aylantiriladigan bakro deyiladi yani, ana shunaqangi quduqni g'alvurida faqir bilan suv sug'uryapman aylantirib suv tortyapman quduqdan deganlar qolib yana quduq quduqni ustida turgan shunaqangi g'alvir bilan paqir bilan suv tortyapman abubakr keldida bir paqir sug'ordi bir necha paqir suv sug'ordi yani yoki bir paqir ikki paqir suv sug'ordilar zaif sug'ordilar ya'ni tortishlarida zaiflik bor edi olloh uni kechirsin deganlar so'ngra umar keldi haligi paqir katta bir g'orb degani ya'ni katta paqirga aylanib qoldi Bir, birinchi kichkina faqir bo'lgan ekanda keyin katta faqirga aylandi men umardaka sayyid abqoriy ya'ni bir daho odamni uni sug'orayotganda bir ajoyib sug'orayotgan odamni ko'rmagan edim dedilar abqoriy degani mana rohman surasini tavsirda aytdikku abqoriyyan hisan deb keldi rohman surasini oxirgi oyatlarida abqoriy aslida nima degani arablarda bir mintaqa bor abqaro degan o'sha yerga nisbat beriladi deyiladi u yerda jinlar yashagan ekan aytishlaricha shu uchun o'sha yerda ishlab chiqarilgan narsalar boshqa hech qayerda topilmaydigan bir g'ayroddiy narsalar jinlar qilgan masalan gilamlar sotilsa o'sha yerda boshqa joyda unaqa gilam to'qib bo'lmagan yoki bir idishlar yasalinsa boshqa joyda unaqa idishlar yasab bo'lmagan shu uchun odamlar shunaqa degan ekanki jinlar qiladi shu yerda shu şu narsalarni deb o'sha haligi boshqa joyda topib bo'lmas narsaga keyin abqoriy degan nomni berishgan arablar bir odam agar boshqa joyda uchratilimas odam bo'lsa abqoriy deyiladi yoki bir narsa boshqa joyda topib bo'lmas narsa deyilsa abqoriy deyiladi rohman surasini tafsirida o'sha jannat vasfida aytdikku abqoriyan hisan degani boshqa joyda topib bo'lmas go'zal bir gilamlarda jannatiylar shu gilamlarni ustida yotadilar degani hozir mana bu yeraha rasulloh sai alam aytyaptilar shunaqangi bir g'ayroddiy bu umar singari bir buyuk odamni ko'rmagandim yafri faryah degani u qilayotgan ajoyib bunaqangi sug'organdek qilib sug'orayotgan odamni ko'rmagandim degani xullas katta fazilat bu mana hop nimaga tavil endi bu hatt mana tush davomida aytyaptilar odamlar hattoki hovuzlar qilib oldilar ya'ni shu darajada katta suv chiqaryaptiki umar roziyallohu anhu quduqdan tortib toshib ketdi hamma yoqqa suv odamlar suvni hovuzlar qilib oldi ichib to'yib hovuzlar atrofiga suvni atrofiga ya'ni o'zlari to'yib bo'lgandan keyin hayvonlarni ham olib kelib sug'orishdi işte ya'ni bu hadisda ikki shayxayn ikki shayx abu bakr umar roziyallohu anhu xilofat e, muddatiga ishora bor mana ya'ni abu bakr roziyallohu anhuni xilofatlarida ikki yil ikk yilga yaqin bo'ldiyu ikki yildan ko'proq ko'proqrasullo sallah vallam shunig uchun ma nima deyptila bir paqir ikki paqir sug'ordi deyaptilar ya'ni oz muddat bo'lishligiga kinoya bu xilofotlarini endi umarniki bo'lsa juda ko'p bo'lishligiga kinoya hatto shu darajadaki u kishidan keyin ham u kishini xilofatini ta'sirida musulmonlar foydalanib turadi masalan usmon roziyallohu anhu ali roziyallohu anhular xilofotlari umarni xilofotini ta'siridan ular o'zlari bunaqangi darajada katta xilofatni tiklashlari qiyin edi usmon ali roziyallohu anhular shu umarni xilofatlari ta'siridan mana shu haligi tushdi odamlar hovuzlar qilib oldi keyin ham ichishga deyilyaptiyu ana shu qismini tabiri ya'ni umar roziyallohu anhudan keyin ham hattoki u kishini xilofati boshlab bergan xilofatlari ta'sirida barakotlar bo'ldi chunki u kishi xilofatlarda avval yo'q ishlarni chiqarganlar masalan hijriy sanani umar roziyallohu anhu chiqarganlar qamoqxona degan qonunni umar roziyallohu anhu chiqarganlar divon tuzganlar avval divon degan gaplar yo'q bo'lgan ya'ni davlat fuqaroligi masalan musulmonlarni ro'yxatdan o'tkazish hammani nomi kim u nima qilyapti ro'yxat tuzish xullas o'sha xilofatni skeletini tuzib berib ketganlar sxemasini qanaqa qilib boshqarish kerakligini shunga qarab boshqargan keyingi halifalar keyingi xalifalar ana shu umarni sug'organidan toshib ketib hattoki odamlar hovuz qilib olib umardan keyin ham sug'ordi degani shu şu. tushlardi rasululloh sallallohu alayhi vasallamni endi abubakrni sug'orishliklarida zaiflik bor degani bo'lsa olloh kishini kechirsin deyaptilar bu ayb emas birinchidan chunki qarang o'sha rasululloh sollallohu alayhi vasallam sug'organ faqirdan sug'orayotgandi bakr ham rasulullohga ayb bo'lmagandek abu bakr roziyalahu anhuga ayb emas bu nima degani bu, yani bu paqir faqir degani futuxotlar futuxotlar ya'ni abubakr roziyallohu anhuni zamonida futuxotlar qisman ya'ni unaqangi da, yani, darajada ko'p bo'lmadi asosan chunki xurbur ridda bilan mashg'ul bo'ldilar abubakar roziyallohu anhu bu kishini o'zlarini vazifalari u kishini shu jihatdan bu, şu bu vazifalariga umar ham yetisholmaydilar roziyallohu anhu abu bakarni bu lekin baribir futuhot jihatdan kam bo'ldi futuxotlar lekin o'tgan darsda aytdikku kam bo'ldi degani shu bo'lsa endi biz nima qilishimiz kerak endi olloh yaxfirllah deyaptilar qarang zaif edi deyaptilar ozroq abu bakrni sug'orishi alloh yaxfirlah deyaptilar alloh kechirsin uni deyaptilar endi iroqni fath qildilar ko'rdik mana romni dabdalasini chiqarib tashladilar m iroq qochib ketdi qanchasini yuz minglagan askarni o'ldirib yubordilar romni ham forsni ham murtatlarni qanchasini tanabini tortib tashladilar lekin umar roziyallohu anhu damchalik emas chunki umar roziyallohu anhuni zamonida fors mutlaq yo'q bo'lgan imperiyasi mana biz tomonlargacha hukmronlik shundoq singan rum ham xuddi shunday misrlar fath bo'lgan shom to'laqonli ravishda baytul maqdislar musulmonlarni qo'liga o'tgan mingdan ziyod shahar fath bo'lgan mingdan ziyod shahar tasavvur qilyapsizmi haqiqiy shahar qilib yuborganlar iroq shomlarni boshqa joyni yo'llarda hattoki mehmonxonalar qurib odamlarga haligi dam oladigan joylar suvlar o'rnatib quduqlar qazdirib xullas islom imperiyasini eng gullagan davri umar roziyalah anhu zamonida to'rt mingdan ziyod masjid qurdirganlar butun xilofat bo'yicha o'sha zamonda endi katta gap bu to'rt mingta masjid hozirgi zamonda faxrlanib yotib besh mingta masjidim bor deb endi o'sha zamonda katta gap bu unaqangi imkoniyatlarga nisbatan ya'ni xullas katta bir islom gullab yashnagan zamon haq haq bo'lib oliy bo'lgan botil yakson bo'lgan fitnani eshigiga darvoza bo'lib turgan mana huzayfa roziyallohu anhu aytganlaridek umar roziyalloanu katta bir zamon ana shuning uchun ham rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunaqasini ko'rmagandim deyaptilar ya, bunaqangi bir g'ayrioddiy oddiy odamni bunaqangi darajada sug'orayotgan odamni ko'rmagandim deganlar ho'p endi quduq bilan xilofotni nima bog'liqligi bor quduqdan suv totish bilan xilofotni tushih bir narsaga tabir qilish uchun o'rtasida bog'liqlik bog'lqlik bo'lih kerakvu aytdikku mana sut masalasida quduq odamlarga eng hayotda kerakli narsa yani, maishiy ehtiyojini qondiradigan narsa xususan arab mintaqalarida quduqsiz hayot bo'lmaydi mana madinaga alayhi vasallam hijrat qilib kelganlarda hamshuning uchun birinchi qilgan ishlari o'sha quduq yahudiylarni quduqi bo'lgan usmon roziyallohu roziyaa sotib olib berganlar musulmonlarga suvsiz hayot bo'lmaydi arab yellarida xususan xuddi shunga o'xshash musulmon odamlarni musulmonlarni hayoti ham islomiy boshqarishsiz bo'lmaydi mana hayotda ko'ryapmiz aytyapmizku hozir islom bilan boshqarlmasgan odamzod xor bo'ladi mana man degan adolatlik degan hukumatdan bezor bo'ladi mana qarang bugun demokratiyani o'chog'i bo'lgan amerikani siyosatidan nimaga xalq norozi bo'lib chiqyapti hamma yoqda namoyish nimadan norozi odamlar amerikada yashaganlar biladi mana oziq ovqatdan muammo yo'q tinchlikdan muammo yo'q yeb ichish uy joy vatan mana tabiat deysizmi muammo yo'q hech narsadan nimadan odamlar bezor bo'lyapti odamlar hissizlikdan bezor bo'lgan odam u yerda bir mexanizmdek narsaga aylanib qolgan odamda haligi tuyg'u yo'qolib ketyapti otalar onalar o'rtasida bolalar o'rtasida er xotinlar o'rtasida oq oh, bilan qora deb ajratib odamni odamiyligi qolmay ketyapti axloq yo'qolib ketyapti odamlarga iymon yetishmayapti ya'ni sodda qilib aytganda shu uchun bezori chiqib mana shu hayotdan bezori chiqib uni xohlamayapti olloh ibrat qilyapti bu narsani odamlar havas qilayotgan tuzum o'sha e, tuzumni odamlar o'zi bezor tuzumdan mana a e, bu yoqda musulmonlar mana shu tushunmaydi o amerika amerika dunyoni jannati deb olloh ko'rsatib qo'yapti mana sizlar havas qilayotgan tuzum e, a o'sha odamlar undan bezor bo'lyapti mana islomdan boshqa narsa odamzodni qondirmaydi shuni bilib oling islomiy tuzumdan boshqa tuzum mana shu quduqni ma'nosi ya'ni odamlarni yani qondiradigan xilofat odamlarni qondiradigan narsa xuddiki Kudu quduq odamlarni ehtiyojini qondiradigan chanqog'ini qondiradigan narsa bo'lganidek shu bog'liqlik bor ho'p yana tabih beraylik bu abubakr roziyallohu anhuga ayb emas u kishi o'zlarini vazifalarini qilganlar mana bu dalilki o'zi aslida e, hamma o'zini ishini qiladi zo'rdan zo'r chiqadi va bu undan avvalgi odam zo'r emas deganini bildirmaydi masalan hozirgi kunda ham shu uchun ham ulamolar hayotiga qarasangiz ulamolar haqiqatdan ham borgan sari kuchayib boraveradi ulamolar siratiga qarasangiz e masalan shayx e, ibn usaymin shayx ibn bozlarni qarang ulamolar to'g'rimi lekin ulardan keyin chiqqan ulamolarni qarasangiz masalan shayx ulvonga o'xshaganlarni odamlar tan olmasa ham kuchli o'zimizda e, ham tarixda qarasangiz masalan Uh, dinga katta xizmat qilgan lekin har qalay o'zicha bir baribir ilmi boshqa bir hozirgi ulamolarga nisbatan ilmi baribir kam lekin dinga xizmat qilgan keyingi ulamolarga qarasangiz ilm kuchli uh, ana shunaqa bo'lib borgan sari rivojlanib boraveradi ilm ham shunaqa narsa xilofat ham xuddi shunaqa narsa borgan sari rivojlanib boravergan lekin bir nuqtaga borgandan keyin orqaga qaytadi xuddiki osmonga otilingan o'q bir nuqtaga borib yan yerga qaytib tushganga qayt, o'xshab bunda maqsad bu gapni gapirishdan mutassifligini yo'qotmoqchimiz odamlarni hozir o'tmishda masalan dinga xizmat qilgan tariximizdagi ulamolarni shayxlar masalan qorilar katta katta o'shalarni hech kim fazlini inkor qilmaydi hech kim o'zini ulardan zo'rman demaydi lekin birodarlar mutassiflik qilib shu odamlarni ba'zi ishlarida mana shu ish yaxshi bo'lmagan desangiz sizni urib tepib o'ldirib tashlagisi keladi sen kimsan u kim deydi ey odam bir narsani tushun hech kim bu yerda men undan zo'rman demaydi hozirgi ulamolar masalan toliblar yoki men undan zo'r islomga xizmat qilib qo'yganman demaydi lekin ilm ilm bu fazilat bu u o'zidan zo'r odamgina o'sha zo'r odamgina ili bo'ladi degani emas mana hozir kim zo'r abu bakr zo'rmi umar zo'rmi asli ommadan olib qarasak kim zo'r kimni darajasi yuqoriroq abu bakr darajasi yuqoriroq lekin kim ilmliroq umaruroq deyilyapti rasulullohni hadislari bo'yicha mana va kimni xilofati kuchliroq umarni xilofati kuchliroq deyilyapti rasululloh hadislari bo'yicha shuing e uchun siz hozir tan oling siz hech bu erda qilmang masalan o'zimizda o'tgan shayxlar katta katta qora akalar ana o'shalardan hozirgi shayxlarimizga qarasangiz kuchli tai odamgina inkor qiladi bu bildirmaydi u bu bundan zo'r deganini tushunmasdan mana shu odamlar hozir inkor qiladi e, bo'lib qolibdimi deydi mana aytyapmizu umar abu bakardan ilmli bo'lib qolidimi bo'lib qolgan ekanman aytilyapti hadisda uni xilofati zo'r bo'lib qolibdimi bo'lib qolgan ekan aytilinyapti hadisda lekin baribir u afzallik degani emas u uni o'rniga tushunib olib jamlash kerak xullas ko'p o'qish kerak soda qilib aytganda odam bir narsaga bir e'tiroz bildirib yoki bir narsaga bir to'g'ri tushuna olishlik uchun ko'p ilm o'qish kerak bu ilm mana igna bilan quduq qazishdek gap siyrat o'qing tarixni o'qing biz aytyapmizku biz ilmga hali kiryapmiz ilmli odamlar bizda hali yo'q tan olavering bu gapni shayxlarimiz bor uni tan olyapmiz lekin jamiyat ichida de deyapman mana ko'p ko'p odamlar mana shunaqangi saviyalarni mana shunaqangi mutasibliklarni to'g'irlash uchun ko'p ko'p ilmli odamlar yetisib chiqarish kerak odamlar hali ilmni darvozasiga ham borgani yo'q hali xullas bu umar roziyallohu anhui fazilati haqidagi hadislar <laughs> hali ham davom etar ekan inshaalloh keyingi darsda shu joydan davom ettiramiz llohu alam